بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatlarimizni o'zi rozi bo'ladigan ma'nolardan, manfaatlardan qilsin. Barchalarimizni o'zining haq hidoyat yo'lida sobit qadam aylagan bo'lsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sunnati saniyalariga bugunga qadar sobit amal qilib kelayotgan, qiyomatga qadar g'olib bo'lib boradigan Ahli sunna val jamoaning fardlaridan, jamoasidan bo'lishimizni nasib qilsin. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining haq yo'liga ilm asosida ergashishligimizga tavfiq bersin. Shu kunlarda ba'zi mavzular, masalalarda yana trolling harakatlari va trolling harakatlarini qo'llab-quvvatlayotgan eski qadimgi o'sha ahli sunnaga uning manhaj maslaklariga ilmiy asosda raddiya berolmagan mantiqiy asoslari bilan turli raddiyalarni tarqatayotganlarga qo'l kelib turibdi. Ba'zi narsalarni kesib, chatib, qirqib, o'zlariga kerak joyini tarqatib İslam ummatining fikrini loyqalash, İslam ummatining fikrini imkon qadar imomlarga nisbatan nafrat bilan sug'orishga urinish ko'zga tashlanyapti. Bir mavzu, bir masala chiqsa, o'sha masalada shaxsiy tushunchasiga odamlarni ergashtirayotganlar yana bugun maydonda javlon urushyapti. Biz bugun ham, oldin ham, bundan keyin ham inshaalloh robbil alamin chiqqan masalalarga raddiya yoki tushuntirish, islom aqidasi, ahli sunna val jamoaning maslagini ilmiy asosda tushuntirishda davom etamiz. Mana tushuntirishlikdan oldin bir muqaddimani aytib qo'ymoqchiman. Qadimdan ulamolarimiz, barcha mujtahid ulamolarimizning usul qoidalari sahih rivoyatlarga, sahih sanadi bor rivoyatlarga o'zlariga yetib kelgan asoslar chevrasida, ya'ni doirasida islom ummatiga dinni tushuntirishgan va tushuntirishar ekan har doim o'zlarining ehtiyotlarini qilishgan. Aytishganki, Imom Shofiy rahimahulloh "Iza sahhal hadis fa huwa mazhabi" degan. Men mana bu masalalarda sahih rivoyatlarni imkon qadar topdim va bu masalalarda mening xulosam mana bu, lekin siz to'g'ri yo'lni topsangiz Shofiyga ergashmang, sahih hadisga ergashing deganlar. Bu ularning omonatdor ekanlariga dalolat qiladi. Hargiz ular sahih rivoyatni topa olmagan degan gapga dalolat qilmaydi. Zohir shu. Sahih rivoyatni topa olmay qolgan bo'lish ehtimoli bor, lekin ummat tajriba o'laroq mujtahid imomlarni tuzgan yo'llari sahih rivoyatlarga suyanganini ming yil mobaynida isbotini ko'rsatib keldi. Imom Shofiylar o'zlarini omonatdor ekanliklarini e'lon qilish uchun bu gapni gapirishgan. Abu Hanifadek zot rahimahulloh "Men olgan joyning qayerdanligini bilgan odamga meni gapimga ergashish joiz emas" deganlar. "Kim men olgan joydan olaversin" deganlar. Bu gap uning u zotning omonatdor ekanligiga va "men olgan joydan olishni bilgan" degan ma'noni ifoda qiladi. Biz u zotlarning ilm ma'nosida, ya'ni o'shalarni tan olib, salaf ummatning islom borasidagi tushunchalarini haq deb bilgan insonlarmiz
O'sha ma'noda bir narsani ogohlantirib qo'yaylik. Biz bir gapni gapirsak, u abrorning gapi bo'lsa, abrorning gapiga ergashishga hech kim muhtoj emas. Abrorning gapi tushunchasi bo'ldi, u insoniy tushuncha u. Xato bo'lishligi ko'proq, to'g'ri bo'lishlik ehtimol. Lekin men salaf ummatning sahih rivoyatlar asosida keltirgan dalillarni keltirsam, bu mening siz bilan o'rtamizdagi omonatdorligim xolos. Oy birodar, mana bu joyda ilmiy asosda mana bu asos bor. Bunga ergashishimiz kerak, ahli sunna val jamoa bo'lsak degan ma'noni ifoda qiladi. Nima uchun buni aytyapman? Juda ko'pchilik insonlar shaxsiy tushunchalaridan din yasab olishyapti. O'zlarining shaxsiy tushunchalari, shaxsiy mantiqlaridan din yasab olishyapti. Asoslarga, dalillarga, islom asoslarining qadim ulamolar, e'tiborli ulamolar keltirgan dalillariga emas, o'zlarining bugungi kundagi shaxsiy tushunchalariga odamlarni ergashtirib, mana shuni din deb talqin qilishyapti. Bu xatarli. Bizdan oldingi o'tgan qavmlar, Bani Isroil to'g'risida Alloh subhanahu va taolo ulardan ogohlantirib va tahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ya bu oyat emas, boshqa bir oyatda. Va yaquluna huwa min indillahi va ma huwa min indillah. Bani Isroilning odamlari kitobdagi bir narsani qo'shib qo'yishib, bu Allohdan deyishardi odamlarga. Alloh taolo ta'kidlab, bu Allohdan emas bu. Va odamlarga o'zlari bilib turib, shariatning ilmlarini teskarisini ko'rsatishardi. Buni bugungi kunning insonlariga o'zlari bilmasdan turib, shariatdan gapirayotgan odamlarga dalil qiladi ulamolar. Bilmagan narsangizni bilmadim deyish osonroq. Bugun mavzuimiz, birodarlar, qabr ziyorati, odoblari va qabrdagi yotgan odamga muxotob siyqada "Ey falonchi" deb xitob qilish nima? Bu joizmi? Yoki o'sha xitobning siyg'alari qaysi siyg'ada joiz, qaysi siyg'ada joiz emas? Bu ma'noda qabrdagi odamdan tavassul qilish, o'sha odamni vasila qilish masalasi. Qanday masala bu? Bu masalada ummatning ijmosi bormi? Yoki ixtilofi bormi? Yoki bu ma'noda ittifoq bormi? Mana bu masalalarda biz ahli sunna val jamoa ulamolarining fikr, dunyoqarashlari, sahih rivoyatlarga suyanib, ba'zilariga yetib kelgan dalillarga asoslanib aytgan gaplarini o'rganamiz. Avvalo bir inson qabrga borishligi to'g'rimi? Bizni ahli sunna val jamoaning ulamolari manhajiga ko'ra tushunchamiz qabr ziyorati sunnat amallardan hisoblanadi. Imom Shofiiy sunnati muakkada deganlar. Boshqalar sunnat odatiy sunnatlardan ham deganlar, boshqalar sunnat ya'ni doimiy sunnatlardan deganlar. Nima uchun? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qabrlarni ziyorat qilish to'g'risida alohida Imom Muslim rahimahulloh rivoyat qilgan hadisda marhamat qiladilarki, bu rivoyatni Burayda radhiyallohu anhu qilganlar. Aytadilar: "Kanna nabiy sollallohu alayhi va sallam yuallimuhum iza kharaju ila al-maqabir." Sahobalarga Nabiy sallallohu alayhi va sallam odatda qabristonga chiqadiganlarga ta'lim berardilar. Kanan nabiy bo'lsa, odatda har doim ta'lim berardilar ma'nosi. Bu muvozabatni ifoda qiladi. Doim bunga ta'limini berardilar. Fakana qailuhum yaqul. Qabristonga chiqqan odam mana buni aytish kerak. Nima? Assalomu alaykum ahlad diyar minal mu'minin val muslimin. Assalomu alaykum ahlad diyar, ahla ya ahlad diyar. O'sha yerda yo nidosi bor. Ey qabristonning egalari, ey qabrda yotganlar, assalomu alaykum. Sizlarga Allohning salomi bo'lsin. Ey mu'minlardan, musulmonlardan tashkil topgan qabristonda yotgan marhumlar, sizlarga Allohning salomi bo'lsin.
Ve inna inşaallahu bikum lalahikun. İnşaallah biz ham bir gün kelip sizlerinin oranınızda düşemiz. Koşulamız sizlerin içinlerine. Es'alullahu lana özümüzge ham ve sizlerge ham afiyet dileyimiz. Dip dua kılıçlıkını öğretmek yerler. Bu ittifak meselelerden. Sigayu, sahih rivayetu, aytilayotgan muhatap işareler ham barchasi sahih. Bu haqida hiç bitti ümmetinin içinde ihtilaf kılgan insan yok. Meselenin birinci cihatı bu. Kabristan'a borsak, kabrinin yukarısına gelip, kabristan'a kirişte, Esselamu aleykum ahlet diyar. Ey kabir egeleri, bu kabristan'ın ahalleri, sizlerge Allah'ın selamı bulsun. Dip, muhatap sigada. Aldıcıda turgan adamge, Esselamu aleykum deysiz. Kum, Antum yani sizlerge manası be. Demek kabristandaki merhumlarge hitap kılış mümkün eken. Muhatap sigada. Hadis sahih rivayette bar eken. Bana şu rivayetinin sigası da ularge nispeten salam verişlik barligini örgendik. Salam vergenimizde ölgenlerinin ceseden, cismanen vefat etkenlerini e'tiborga olsak da ularning ruhlari tirik. Va hatto ba'zi oyati karimalarda Alloh yo'lida va la taqulu limay yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun oyatini tafsirida ulamolar aytadiki, sizlar Alloh yo'lida shahid bo'lgan, Alloh yo'lida o'ldirilgan zotlarni o'lganlar demanglar. Buyruq bu. Allah yolunda şehit bulgen, Allah'ın kelamını âli kılaman deyip vefat tapgen insanlarını ölgen değişlik bir adablik. Allah Teala bunu inkar kılı yaptı. Onu da demeyler de yaptı. Ular triktir. Sizler bunu sezmeysizler. Ölgenlerinin malum bir kısımları Allah'ın özünü güvahlık verişçe trik eken ular. Bu mevzuniyen biraz hala ki rakta gaplaşamız. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ni ölgen deyişlik, bir adaplik ekelligini bana şu ayeti kerimeye suyanıp ulamalar, hasaten tasavvuf ulamaları Nebi aleyhi salatu ve selam'ni ölgen deyişlik adab sigasından emas deyişedi. Çünkü köp rivayetler var. Peygamber aleyhi salatu ve selam'ge salavat aytilse, o zat kabirlerde turup alik alışları doğrusu rivayetler var. Ve şehit ki Allah'ın yolu da dini uçun, imanı uçun katıl kılıngan zatlarını Allah Teala trik dedi mi? Bu mefhum muvafakaya göre özüden yukarıda turgan mavzularge ötedi. Kur'an-ı Kerim'de yani minen nebiyyine ve siddiqine ve şuhada ve salihin fahasuna ulaike rafika ayeti de nebiler, Sıddıklar, şehitler, salih insanlar bitti sigada, bitti vav atfiye bilen keltirilgen. Yani bitti safke koyulgen bunlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şehitler doğrusu da kılıngen rivayette Peygamber aleyhissalatu vesselam ettiler ki salih, Müslüman insan Allah yolunda cihat kılıp cihatta şehit bulsa yani imanı uçun milleti, halkı, dinini himayesi uçun, ar namusu uçun himayede vefat tapken insanlarını Peygamber aleyhissalatu vesselam şehit dediler. Mene bu şehit nin dediler? Nebiden farkı yok dediler. İlla nebige vahiy kegen dediler. Nübuvvet derecesi bilen farkladı halas. Lekin makamı nebi bilen bir dediler. Bu ahl-i sünnet vel cemaatinin müfessirleri, Ahl-i sünnet vel cemaatinin muhaddisleri, Ahl-i sünnet vel cemaatinin mutasavvıfları aitken tarifler bunlar. Şehit insan, Allah'ın huzurunda güvah insan. Şehit insan dünyada güvahlığı ötken edik, kıyamet günü hem başka ümmetlerinin üstünde güvah boladigan insan. Bunu Peygamber aleyhissalatu vesselam peygamber bilen bir kıl dediler. Fakat peygamberge vahiy keledi. Unga vahiy kemegen halas. Makamı, mertebesi, derecesi şu. Kur'an bunu tasdikle yaptı. Demek kabirde yatken insanların içinde şehitler mevcut.
Şehitini hükmen dünyada biz şehit ya ki şehit mas deyip onge fikhi manada muamele kılavuramız. Lekin biz bilmeyimiz kabristanda kança şehitler yatıptı. Yurtu uçun, dini uçun, öz ar namusu uçun öldürülgen kança insanlar var. Bana bu narsalarını ham braderler, biz ahl-i sünnet vel cemaa menhecige dava kılarken biz bilip koyuşumuz gerek. Her bir ölgen adamını ölgen deyip itibar kılınmaydı. Bazı kabirde insanlar tirik bo'ladi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin yukarıdaki hadisleri ve şehit hakkındaki yukarıda gelgen bazı ayetler bunun dalalatını görsetedi. Şimdi şu joyda kabristan ziyareti hakkında kabristanga borgan adamning nidosi, kabirdagi yotgan shaxsga marhumga nisbatan nidosining ikkinchi boshqa siyg'asi bor. U nima? Kabirda yotgan odamdan yordam so'rash. Menga yordam bering deyish. Bu agar Allohdan so'raladigan narsalar ma'nosida qabrdan bir narsa so'ralsa, buning shirk ekanligida ittifoq bor. Bunda ixtilof yo'q. Qabrda yotgan inson o'zi duoga, rahmatga muhtoj bo'lib turadi, oddiy insonlar. Ularga borib turib, menga farzand bering, palonchi xon desangiz shirk bo'ladi. Bunda ixtilof yo'q. Buni shirk ekanligida ixtilof yo'q. Lekin uchinchi mavzu bor. Birinchidan qabrga muxotob qilishlik, ey falonchi deb muxotob qilishlik, unda ixtilof yo'q. Hamma joiz deydi buni. Ey falonchi deb qabrga xitob qilishlik joiz. Joiz bu. Assalomu alaykum ya ahlad diyar. Yo rivoyatda kelmagan taqdirda bor. Ahli diyorga xitob bor, Muslimning rivoyati turibdi. Imom sahoba Burayda radhiyallohu anhudan qilingan rivoyat. Undan tashqari qabrdagi insonga o'sha menga farzand bergin, moli dunyoyimni ko'paytirib bergin, meni hidoyat qilgin degan ma'nodagi narsalarni so'raslik shirk. Mana bu narsani o'zini olib olib boshqa mavzularning hammasini ko'lanka ostiga olishga urinayotgan ba'zi qora tanliler, qo'shtirnoq ichida bu qora tanli. Bu bolalarni yaxshi taniyapsizlar, birodarlar. Bugun islom ummatini boshini aylantirayotgan odamlar. O'zini atrofiga haqiqat faqat mana shu bolada bo'ladi deb yurgan 3-4 ta bolalarni ergashtirib yurgan bola. Ona suti og'izdan ketmagan bolalar islom ummatining ming yillar mobaynida ittifoq qilib kelgan narsalarini ko'lanka ostiga qo'yibdi. Yana da'vo osmoni falakda. Ahmad Rifai Quddusa sirruhuni qabr haqidagi mavzulari haqida bir kishiga savol bersa, u ertak deyapti ekan uni. Ishonmaslikka haqqi bor, lekin inkor qilishlik uchun dalil kerak. Axir buni Imom Suyuti, Imom Navaviylar o'zlarining kitoblarida sanatlari bilan keltirganku desa, Imom Suyuti juda ko'p narsalarni to'qima gaplarni keltirgan deb aytyapti. Da'voni qarang. İmam Suyuti tırnaklarını alıp taşavarsalar şu tırnağa gerzmeydi şu balalar. İmam Suyuti'dek zatını bu adam işançsız diyepti. Başta da özce dua kılı yaptı. Bu adamın tafsirini yaptıramız gap yok. Lekin işançsız adam diyepti. İtibar veriyorsunuz mu? İmam Suyuti'ni İslam ümmeti bir avazdan etegini üşlegen. Bu ummatning juda katta zotlariga misol tariqasida keltiriladi. Bugungi kunda ikkita kalimani, ikkita lug'atni to'g'ri iste'mol qila olmaydigan. Men bu bola bilan ko'rishdim bir joyda. Aytdim, shaxsiy ishingga aralashmayman, lekin shariat haqida, ahli sunna haqida gapirsang, men seni enayingni yig'lataman dedim. Bu enasi deganda salafiylik tushunchasini aytyapman, o'zini tuqqan onasini aytmayapman. Buni salafiylik tushunchasida İmam Suyuti'ymiş, İmam Suyuti'ymiş. İşansız adam ekan. Arabi bir lug'atni gapirsam tushunmayapti. O'tirib gaplashganimizda. Masalan,
bir odamning gapini tasdiqlash taqriri sunnat bo'ladi. Masalan, payg'ambar alayhissalotu vasallamning oldilarida bir ish qilinsa, o'sha ishga indamagan bo'lsalar taqriri bo'ladi. Men u bolaga aytdim, sen falon choyda meni yomon haqorat qilgan odamni gapini tasdiqlab pastiga yozding desam, bu men yomonlamadim-ku sizni deyapti. Bu taqriri gap bo'ladi. Taqrir qilyapsan desam, aytayaptiki, bu yerda taqriz yo'q deyapti. Taqrir bilan taqrizni farqiga bormaydigan qora tanli, men buni fikrini aytayapman, ya'ni jasadini emas. Qora tanli taqrir bilan taqrizni farqiga bormaydi. Taqrir desam tushunmayapti. Taqriz emas bu deyapti. Taqriz mutlaqo boshqa narsa. Ta'riz mutlaqo boshqa narsa. Buni endi Mir Araqada o'qigan, Al-Azharda o'qigan deb havolantirishyapti. Oy birodarlar, bu bola savodsiz bola. İmam Suyuti'dek zatını, İmam Suyuti'dek zatını, işansız degen bu balanı özü savatsız bala. Ben yapımda cevap veremem. Savatsız balaya işanıp yürüpsüzler. Ertege, kıyamet meydanı boladı mı, dünyanın özü de mi, şeriat meselesi boyunca, demek ki yüz mü yüz kel almaydı. Bunlar şeriat meselesi boyunca adamlarını davet kılma yaptı. Şahsi düşüncesi, özünün fikri dogması bilen din yasabagen atrafdakilerini halde yaptı. Ertak deyapti karomatga tegishli masalalarni. Mavzuyimizga qaytamiz. Qabr haqida qabrda yotgan odamga muhatap siyg'ada ya'ni zikr qilish, xitob qilish joiz bor. Bu haqida ixtilof yo'q. Assalomu alaykum ahlad diyar minal mu'minina val muslimin. Bu xitob siyg'asi. Qabrda yotgan odamga nidoning, xitobning siyg'asi o'sha qabrda yotgan odamga nisbatan bir narsa o'zidan so'rash bo'lsa, shirk bu. Buni ham ixtilofi yo'q. Mavzularni birodarlar sinf sinfi bilan ajratib olaylik. Chunki bu shirk. Qabrga borib, qabrning yotgan odamdan menga farzand bering, falon narsa qiling, bu shirk bu. Endi uchinchi mavzu bor. Uchinchi mavzu to'g'risida Cumhurning fikri kabirde yotgan odam Peygamber aleyhissalatu vesselam kabirde yotgan odam ulug' zotlardan bo'ladigan bo'lsa bu masalada kabirde yotgan odamga xitob qilib Allohdan so'rab bering deyish to'g'risida ba'zi rivoyatlar bor. U rivoyatlarning sahih ekanligi to'g'risida bir qancha ulamolar tazkiya keltirishgan, u gaplarini gapirishgan, ba'zilar uni sahihligini şubha astıge alışken. Şubha astıge agellerinin gapları uşa hadislerini sahih ikerligini aitken adamlarının gaplarından göre kuvvetsiz bu bakan. Bu tavassul masalası da keledi. Bunu indi sizlerge aitey. Üçüncü mesele, bugün bana şu üçüncü meseleni alıp yukarıdaki ihtilaf ve ittifak meselelerige bütünleyi tarkatıp İslam ümmetine kabirge sığınıyetken ümmet kılıp korsatışkı urunuyetkenler şaşılışı yaptı. Şaşılmayınlar. İslam ümmetinin özüne asasları var. Asaslar bilen gepleşeylik. Eğer bizni asaslarımız bulmasa kiyin bizni şahsımız doğrusu da meslekimiz doğrusu da haklagen gepini gepere uğrayınlar. Onu da kiyin eyvallah baş üstüge değiliz. İbn Abi Şeybe Rahimahullah Musannaf degen kitapları var. Mana şu kitapta Malikuddar, Malik ibn Ziyad ad-Dar den rivayet kıladılar. Malikuddar ravi o kişi sahabeden rivayet kılgen. O sahabe raculun deyip kegen, bir kişi deyip kegen. Hadisinin metni de raculun deyip kegen. Bu hadisini Bayhaqi ham rivayet kılgenler. Bu hadisni İmam Buxoriy Tarixul Kabirda, sahihda emas, Tarixul Kabirda qisqa muxtasar qilib keltirganlar. Boshidagi jumlasini keltirmaganlar. Bu hadisni İmam Hafiz Ibn Hajar Fathul Bariyda keltirib, sahih sanadi bor buni deganlar. Sanadi sahih deganlar. Va bu gaplariga nisbatan boshqa bir ba'zi tanqidlarni aytgan ba'zi ulamolar.
İmam Zehebi sahih senet degenler. İmam İbni Kesir el-Bidaye ve Nihaye'de bu hadisinin sahih senet degenler. Senedi sahih. Ben demek ki bunların ayeti yapmam. Hafiz İbni Hacer Rical ilmi barası da bugünkü künnin o şey salafileri rubaralı ki kelal mıydı? İbni Hacer hakkı da gap geçse bunların gapı hemmesi suge taşı varladigen boladı. İbni Kesir el-Bidaye ve Nihaye'de kiltir yapken sahih diye etken gapı hazlakem yapmaz bu. İbni Kesir'in de gapı. Hullas sanatlar doğrusu da bu zatlarını kiltirişimiz sebebi bunu zayıf degen adamlarının gaplarını itibarı küçülü emasligiga dalil. Endi yaxshilab e'tibor qaratilgan bo'lsak, o'sha hadisni zaif deydiganlar bugungi zamonamizda Alloh rahmat qilsin o'tib ketgan Alboniy rahimahulloh zaif degan mana shu tushunchadagi salafiylik tushunchasidagi odamlar u hadisni o'zlarining usullariga ko'ra zaif deyishgan. Salafning usullariga ko'ra emas, o'zlarining usullariga ko'ra, bugungi vaziyatlariga ko'ra uni zaif deyishgan. Bu mavzuni zaif sahihligi to'g'risida kirishadigan bo'lsa gap ko'p. Endi hadisni ko'raylik. Rajulun o'sha Bilal ibn Haris al-Muzani radhiyallohu anhu. Bilal ibn Haris al-Muzani radhiyallohu anhu. Madinai Munavvarada qahatchilik boshlandi. O'ta qattiq ocharchilik, yomg'ir yog'may qo'ygan, 10 oy juda Madina og'ir ahvolda qolib ketgan. Shunda Bilal ibn Haris al-Muzani radhiyallohu anhu qabri sharifga keladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning qabrlari oldiga kelib aytadiki: "Ey Allohning rasuli, ya Rasululloh, bizga Allah'tan sonra birin yağmuru yağdırsın Allah Teala" dediler. Metinde işte yapsın mı? Biz kadımdaki ötken ulemalarımızın müsenneflerine irgeçemiz mi? Bugünkü kündeki hele işten ki işi yakışı bilmeydigen, tüzük kuruk kelimelerini özleştir almaydigen müsenneflerine irgeçemiz mi? Koşturna içi degen. İbn Abi Şeybe'nin müsennefleri de kedi yaptı bu. Bilal İbn Haris el-Muzani kabrinin üstüge kilip "Ey Allah'ın peygamberi Allah'tan sonra birin bizge yağmur yağdırsın" dediler. Şunda o kişi uhuladılar. Bazılar şu cayda uhulagallara doğrusu da yapını yapırışken. Bazılar uzatning uyga bor uxlaganlarini va uxlaganlarida u kishiga xitob bo'ldi. Ba'zilar Nabiy alayhi salatu vasallam tushlariga kirdi deyishadi. Kirdilarda Umarga bor. Sizlarga yomg'ir beriladi. İstisho namozi o'qisin. Umarga bor. Unga salom ayt. Dedilar. Men hozir hadisni o'zini o'qib beray. Uşa bilen inşallah Rabbil Alemin mevzunu umumi manasını düşünüvalarız. Mana shu rivoyat to'g'risida keyinchalik ancha gap so'zlar chiqqan. Bugungi zamonamizning ba'zi ulamolari haqida bu mavzu haqida Ibn Abbos rahimahullohni kim borib qabrga "Ey Muhammad" desa kofir bo'ladi degan fatvolarini olishib Ibn Abbos rahimahullohni o'sha sahoba Bilal ibn Haris al-Muzaniyni kofir dedi deb ancha gap so'zlarini tarqatishgan. Ya'ni bo'lgan bu gaplar Salafi tushunchadagi ulamolarimizni o'ziga yarasha mana shu mavzuda ulamolar tanqid qilishgan.
Endi ko'ramiz birodarlar. Rivoyatni o'zini o'qiymiz. İbn Abi Şeybe bi isnadin sahih min rivayeti Abi Salih Samman an Malik Dar qal. Abu Salih Samman degen kişi Malik Dar'dan, Malik İbn Ziyad Ad-Dar'dan rivayet kılınadı. O ondan keyin bir kişi deb aytilgan, ko'pchilik şunu Bilal İbn Haris ekanliklarini aytilgan. Asaban nas qahtun yoki qahatun. Qahatchilik odamlarga yetdi Madinada. Fi zamani Umar, Umar radıyallahu anhu'nun halifelik davrlarıydı. Faja'a raclun. Şu faja'a raclun kelimesini tanqid manbayı qolishgan. Noma'lum adam bu, noma'lumni gapi olinmaydi. Şu gapni. Noma'lum adamdan hadis olinmaydi deyatganlar aksarları troll. Qiziqligini qaray. Bugunni hodisasi. Abdul Ahad Shavkatiy. Qanaqa bu hadis bo'lishi mumkin? Hadis Rasulullohdan bo'ladi-ku. Hadis istilohini o'qing birodar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning so'zlarining hadis ta'rifi bilan hadis matnlarida kelgan hadisni farqi bor. Bunga kirib o'tirmayin, bu alohida ilm. Buni bilmagan odam bunaqa mavzularda e'tirozdan ko'ra, undan ko'ra ozgina ilm o'qish kerak yoki madaniy holda so'rash kerak. Sahobalar tirik paytidagi hodisalar ham hadis deyiladi. Faqat sahobalarning hayoti bo'lganligi uchun sahoba amal qilgan narsa bizga amal o'laroq hadis ma'nosida dalil bo'ladi, hujjat bo'ladi. Shuning uchun hadis deyiladi. Qisqaro lundaro ma'nosi shu. Faja'a rajulun ila qabrun nabiy sallallohu alayhi va sallam faqol ya rasulalloh İstesqi li ümmetike fe innehum qad halaku. Ey Allah'ın Resulü, ümmetiniz üçün yomg'ir sorab bering. Çünkü ular halak bo'lyaptilar. İstesqi, yani istesqi'nin manası, utlub minallahil matar li ümmetike uzu aslida. İstesqa, yestesqi kelimesi, su sorashlik, yani uzunu kondirishlikni, saqa saqi kelimesini, İstef ala vaznidagisi bu. Menge, yani ümmetingizge su talep kılıp birin deyip kabirde yotken Nebiyül Kerim, Habibül Muhterem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge hitap kılıyıptı sahabe. Fe eter raclu fil menem, fe qile lehu i'ti Ömer, fe qara' minni selam. O adam Bilal barıp uhladılar. Tushlariga bir kişi keldi. Ba'zilar buni ochiq lafzda aytgan. Nabiy alayhissalom keldilar, xitob qildilar Bilolga. Tur, borib Umarga ayt. Mendan salom so'yla. Salom ayt. Mendan u kishiga salom ayt va xabar berki, ummat tez kunda yomg'ir bilan rizqlanadi. Yana Umarga aytkinki, aleyke bil kaysi bil kaysi. Aleyke bil kaysi bil kaysi'ni manası? Manası, aytkin ümmet manası, ümmet manfaati, halk manfaati de müstahkem bulsun. Yani bu istisqa namazını okuşlik, şunge tegişli bulgen meselelerge, yani targib manası da aytdiler, deydiler. Halgi kişi Hazreti Umar radıyallahu anhu'nun aldılarına geldiler. Bulgen işini çüntürdüler, aittiler. Şuna kabuldu. Şimdi Peygamber aleyhisselam geldiler ve sizge salam söyle aittiler. Degen haberlerini verdi. Hazreti Umar dağ deb yığladılar. Nebi aleyhisselatu vesselam'nin salamlarına müştakıdılar. Yığladılar. Ana ondan keyin, bu meselelerini, bana bu meselelerini davomida Hazreti Umar radıyallahu anhu, istisqo namoziga bütün Madina ahlini olib chiqdilar. Shu bilan mana shu mavzuning davomiga to'xtalmaylik, shu hadisni o'zini gaplashaylik. Birinchi. Bilal ibn Harith al-Mudani, Muzani radıyallahu anhu sahoba edilar. Sahoba bo'lish bilan birga,
qabrdan kelib tabarrukan Nabi alayhissalotu vassalomga xitob qilyaptilar. Ya Rasululloh, istasqi li ummatika fa innahum qad halaku deyaptilar. Ummatingiz uchun yomg'ir so'rab bering. Bular halok bo'lyapti axir. Bu gapni Hazrati Umarga aytsalar, Umar u kishini inkor qilmadi. Kofir bo'lding, mushrik bo'lding, seni kallangni olamiz demadilar. Dinfurush, mushriklarni ishini qilding, quburi, qaburi demadilar. Voy bugunning salafiy kalta fahmlari, ko'zingizni ochinglar. Kimga ergashyapsizlar? Dalillarimiz turibdi bizni. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni o'lgan deyapti, qo'rqmasdan bittasi. Alloh subhanahu va taolo shahidlarni o'lgan dema deb turibdi. Oyatni bilmaydi bular, hadisni to'g'ri tushunmaydi. Bu hadisning sahihligi to'g'risidagi aytgan zotlariga biz ishonamiz. U zotlar Hofiz ibn Hajarga o'xshagan, Ibn Kasirga o'xshagan, Imom Zahabiyga o'xshagan zotlar. Imom Suyutiyga o'xshagan zotlar. Bu zotlarning guvohligi islom ummatiga ming yillar mobaynida o'tib kelyapti. Ularga bu ummat ishonib kelyapti. Ularga ishonib baraka topib kelyapti. Bugungi soxtakorlarga taqrid bilan taqrizni farqiga bormaydigan, o'zini ashar al-ashharda o'qiganman degan muallimi sonidan keyin ustozidan haydalgan bolalarga ishonib diningizni qayerga topshiryapsiz? Tuppa tuzuk birodarlarimiz var o'zimizning mahallada. Afsonada ishlaydigan bolalar. Shariatni bilmaysizlar, o birodar, ko'zingizni oching, kim bilan o'ynashyapsiz? Sizning shaxsiy tushunchangiz, siz xohlagan narsani gapirib bermagan odam haqni gapirmayotgan bo'lmaydi. Ilm bu, shariat bu. Siz kastim shimingizni soting, shu bilan ummatga xizmat qiling. Aralashmaysiz bilmagan diningizga. Aralashmang, din o'yinchoq emas bu, masxara emas din bu. Dalillari turibdi ahli sunna val jamoani. Nima uchun Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh nima uchun ahli sunnada bo'lishlik musulmon bo'lishlik bilan teppa-teng ne'mat deganlar? Musulmon bo'lish bir ne'mat, ahli sunnada turib bilish bu kattaroq ne'mat bu ham. Ya'ni undan katta bo'lmasa-da ne'matlar ichida eng katta ne'matlardan biri. Nimaga? Nozik mavzu bu. Bu kema, najot kemasi bu. Bunga toshotayotganlar, ulamolarni dalillarini oyoq ostiga olayotganlar. Bugun tahorat qilishni yaxshi bilmaydigan samazvanetslar, o'zini o'zi nomlab olganlar bugun. Imom Suyutiylarni ular zaif gaplarni ko'p tarqatgan degan darajaga boryapti. İslam adabıda nima bo'ladi? İslam adabıda siz ishonmasangiz, dalil menga sahih emas desangiz, sizi ishingiz. Lekin bunu din deb tarqatsangiz, da'vo qilyapsiz. Da'vogar nima qilish kerak? Dalil keltirish kerak. Da'vo qilyapsiz, dalil keltiring. Mana dalillarni keltirdik. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning qabrlariga borib, u zoti sharifga xitob qilsa quburi bo'lib qolmadi sahoba. Bilal ibn Harisni quburi deysizlarmi? Sizlar deyverasizlar. Chunki sizlarning zotinglar shunaqa, ilm nasabinglar shunaqa. Sizlar aytaverasizlar, lekin biz aytamizki, yo'q, shoshilmanglar. 3-chi mavzu edi bu. 4-chisi birodarlar, payg'ambarlardan boshqa zotlarning qabrlariga borish va o'sha joydan Rahmatulloh domlamiz nima debdi? Motivatsiya olamiz debdi. Motivatsiya bugungi ajnabiy tilni lug'ati. O'zbekcha qanday tarjima qilinadi? Birodarlar, agar takliflar bo'lsa, tarjimani qo'yinglar. Motivatsiya nima deb tarjima qilinadi? Ba'zilar shu motivatsiyani undan yordam so'rash deb tarjima qilib, odamlarni boshini aylantirishyapti. Bismillah. Motivatsiya yozmadinglar-a? Rag'bat, mashaalloh. Jahongir Karimov yozdilar. Rag'bat olamiz. Chunki u o'sha ruhiy quvvatdan desak bo'ladi buni. Shavqlanish bu ham bo'ladi. Rag'bat to'g'riroq. Nimaga desa? Buni rag'bat,
eslatma. Mana shu qabrga borgandan keyin qaytib kelganimizda o'sha qabrdagi yotgan zotlarning hayot yo'llari bizga hayotimizda o'rnak bo'ladi. Hayotimizda ularning yo'llarini shunday insonlar edi, bularning yo'llaridan bizga ham Alloh subhanahu va taolo bersin. Shu yo'ldan biz ham yuraylik deydi. Qani xatosi buni? Qayeri shirk buni? Buni qayeri quburiylik? Sezyapsizlarmi? Shaxsiy g'arazlarini payt poylab turib, manaqa bunga o'xshagan voqealarda qondirib olishyapti. Turkiyaga ketib olgani ham shu, bu joyda yurgan o'sha qora tanlisi ham shu. Shaxsiy g'arazlari bor ularni. Imomlarda shaxsiy g'arazlari bor. Chunki o'zlari ummatga foydaliroq bir joyda ishlab harakat qilib bir ummatga manfaati tegmayotgan odamlar. Uringan, eplolmagan, ularni xalq qabul qilmagan, atrofida 5 ta, 6 ta din desa o'ziga xohlagan odamlarni, o'zi xohlagan insonlarni tanlab olgan odamlarni ichida yuribdi. Ular oshqi bersa, maishat qilib bersa, o'shalarning orqasidan ergashib yuribdi. O'zini ilmli degan da'vosi bor. Lekin taqrir bilan taqrizni farqiga bormaydigan bola. Duo qabul bo'ladi-ku degani o'sha Nabiy sallallohu alayhi va sallamning hadislarida sahih rivoyatda kelyaptiki, Nabiy alayhissalom aytdilarki, qabrlarni ziyorat qilishdan qaytargan edim. Endi ziyorat qilaveringlar. Nima sabab? Tuzakkirukumul axira. Oxiratni sizlarga eslatadi. Tazallul hosil qiladi degani. Tuzakkirukumul axira inson o'limni eslaydi, oxiratni eslaydi. Qabristonga borgan odam moli dunyosi achib bichib dunyoni bosib olgan bo'lsa ham bir kun keladigan joyim shu deydi. Bu dunyoga botib turib odamlarga zulm qilib turibdi-da duosi ijobat bo'lmay turibdi. Qabristonga borsa qabrdagi holatlarni yaxshi eslaganda bunda nima hosil bo'ladi? Tazallul hosil bo'ladi. Xushu hosil bo'ladi. Bu Alloh subhanahu va taologa endi dunyo matolariga botganmas, oxiratni eslagan holda duo qiladi. Nimaga duosi ijobat bo'lmasin? Nimasi noto'g'ri buni? Qabriston, aynan qabriston duo ijobat qilinadigan joy desa, bu mani fikrimcha noto'g'ri. Bu meni fikrim bu. Lekin qabristonda, qabristonga borib turib, qabristondan hikmat nima edi? Oxiratni eslash edi. O'limni eslash edi. Dunyoning vaqtincha ekanligini eslash edi. Inson duo qilar ekan o'zining vaqtincha ekanligini eslash bandaligiga turtki bo'ladi. Bandaligini eslashga turtki bo'ladi. Dunyoga butun kuch quvvat bilan ega bo'lgan inson ham qabristonda o'zining Alloh huzurida ojiz ekanligini sezadi. Bu ojizlik duoning ijobat bo'lishlardagi sabablardan biri. Qayeri xato birodarlar? Endi 5-chi mavzu. Maqsadli harakat qilishyapti. Imomlarimizni biz oppoq sut demaymiz. Hammamizda xato bor. Imomlarimizni ma'sum demaymiz. Ularga vahiy nozil bo'lyapti demaymiz. Imomlarimizga nisbatan albatta ularni xatosiz deb nisbat bermaymiz. Lekin birodarlar, imomlarga qasddan hujum qilishyapti. Gaplarini kesib olib, shuni imkon qadar ko'p tarqatishga harakat qilishyapti. Bu xiyonatni ichimizda va tashqarida bir qancha odamlari bor. Mana Ibn Abdulkarim degan birodarimiz Nabiy alayhissalotu vassalom mata kalimasiga nisbat berilganku deyapti. Mata kalimasini hech kim inkor qilmaydi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo va ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in mata av qutilan qalabtum ala aqobikum deyapti. To'g'ri. Muhammad alayhi salatu vassalom faqat va faqat rasuldir. Qad xalat min qablihi rusul. U zotdan oldin ham rasullar o'tgan. U zotdan oldin ham payg'ambarlar bo'lgan. Payg'ambarlik bid'at ish emas, bo'lgan tarixda. Afa immata. Av qutila.
u zot o'zlari vafot topsalar yoki qatl qilinsalar inqalabtum ala aqobikum orqanglarga qarab ketvorasizlarmi? Bu oyat Ibn Abdulkarim birodarim. Mana shu oyatni o'zi bilan Nabi alayhi salatu vasallam o'lgan deyishlik men yuqorida aytganimdek beodoblik bo'ladi. Nimaga? Mata kalimasi av bilan ixtiyor berilyapti. Balki vafot etarlar, balki vafot ettirlarlar, qatl qilinarlar. Endi farazan deylik, qatl qilinishlikka ham ishorasi bor Nabi alayhi salatu vasallamda. Ibn Abdulkarim. Payg'ambar alayhi salatu vasallam nima sababidan dunyodan o'tganlar desa, Yahudiya kampirning zaharlagan go'shtini bir tishlam tishlaganlari sababidan dunyodan o'tganlar. Vafot etayotganlarida o'sha Yahudi bergan zaharning ta'mi hali ham tomog'imda turibdi deganlar. Yahudi ya ayol Nabi alayhi salatu vasallamni zaharlagan edi. Vafotlari mana shu zahar ta'siri bilan bo'lgan deydi ulamolar. Qutila bo'lsa. Endi birodar, mana bu oyatni boshqa bir oyatdagi وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقُتَلُ فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ Başka bir ayette فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ اَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ deydi Allah Ta'ala. İbn Abdülkerim, bu ayet bilen bu ayetini cemleseniz, şehitler, Allah yolunda katıl kılıngenlerini amvatlar demeyin, ölgenler demeyin diye yaptı Allah Ta'ala. Bizim gözümüzde ceset faoliyatdan to'xtagan, lekin u odamni biz o'lgan demasligimiz kerak ekan. Shahidni ya'ni. Shahidni o'lgan demayapmiz. U qotil qilingan, qatl qilingan odam. Endi mafhum muvofaqa degan tushuncha bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda ota-onangizga uf demang dedi. Va la taqul lahumma uffin dedi. Ota-onaga uf demang dedimi? Ha. So'kishlik joizmi? Ibn Abdulkarim ursa bo'ladimi ota-onasini? Yo'q, nimaga? O'sha mafhumu muvofaqaga ko'ra o'sha matnning dalolati o'ziga o'zidan yuqoriga dalolat qiladi degani bu. Uf deyishlikni man qilgan Alloh ota-onani so'kish, urushlikni baqadir avlo man qilgan. Shahidniki o'lgan demang deyapti Alloh taolo. Payg'ambarni o'lgan deyishlik beodoblik bu. Qur'onning matniga dalolatiga zid birodar Ibn Abdulkarim. Ilmiy ma'nodagi javob shu. Ya'ni bu ma'noda payg'ambar alayhi salatu vasallamga xitob qilish. Namozni o'zida har doim xitobni muhotob qilamiz. Nimaga? Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh deymiz. Assalomu alay ka deymiz. Sizga Allohning salomi bo'lsin. Ayyuhan nabiy, ey payg'ambar. Va rahmatullohi va barakatuh, va Allohning rahmati va barakosi bo'lsin deymiz. Har namozda dunyoda 1 milliarddan oshiq musulmon agar namoz o'qisa, har namozda Nabi alayhi salatu vasallamga tirik insonga qilingan xitobni qiladi. Dalillarni hammasini yig'ishtirib kelsangiz, salafiylik qup quruq yog'ochdan iborat ekanligini ko'rasiz. Ya'ni qo'shtirnoq ichidagi bugungi kunni salafiylari, yog'och, ularni ichida na tomir bor, na bir ruh bor, na bir insonga manfaat beradigan maza bor. Mutlaqo maza matrasiz, quruq oyatlarni olib o'zlarining tushunchalari bilan din yasab turgan odamlar bular. Sizni aqliy tushunchangizga to'g'ri kelmasa, u din bo'lmaydi emas-da. Payg'ambarlar shuning uchun keladi. Aqliy tushunchamizga to'g'ri kelmaydigan narsalarni naql bilan rivoyat qilib ular keladi. Demak, yuqorida keltirgan hadisimizda qabrdan tabarrukan kelib, qabrni oldida turib, "Ey payg'ambar, ey Allohning rasuli, istasqi suv talab qilib bering." Ummatingizga halok bo'lyapti bular deb duo qilishligi sahih rivoyatda keldi. Quburiymidi o'sha kishi? Insof bilan aytinglar, dalil keltiryapman men. O'sha zot quburiymidi? Kim quburi deyotgan bo'lsa, demak sahobani ham quburi deyapti, bilib qo'yinglar. Bu beodoblik, bu sharafsizlik, bu faqat bugungi kundagi o'zining shaxsiy manfaatini, shaxsiy g'arazini qondirib olish bilan qutulmayapti bular.
Bu gaplarning orqasida sahobani ham haqorat qilishyapti. Hazrati Umarni haqorat qilishyapti. Hazrati Umar chunki quburiy demadilar haligi odamga. Nimaga kelib qabrga kelib payg'ambarga xitob qilyapsan demadilar. Hazrati Umardan ham yaxshi biladimi bular dinni, birodarlar? Yo'q. Bularning shaxsiy manfaatlari bor. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu Yaman vallohu alam joyda adashgan bo'lishi mumkin. Yo Shomdan yoki Yamandan safarga borib qaytib keladilar. Qaytib kelganlarida Nabi alayhi salatu vasallamni ko'rib sajda qiladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sajda qilganlarida "Ma hada ya Muaz" deydilar. "Bu nima?" deydilar. Deganlarida Yaman ahli o'zining buyuklariga ulug'lariga shunday qilib ta'zim qilishar ekan. O'sha amalni qildim sizga deydi. Shunda payg'ambar alayhissalom yo bunday qilma. Agar inson insonga sajda qilishligini buyurganimda edi, ayolni eriga sajda qilishni buyurardi. Lekin sajda faqat Allohga bo'ladi dedilar. Bu rivoyat nima keltiryapman? Rivoyatdan olinadigan foydalar bor. Birinchi foyda payg'ambar alayhissalotu vasallam zohiran ko'rinib turgan shirk Açık aydın küfür bölgen amelini körüp durup Muaz'ını sen kafir buldun demediler. Onu doğruladılar. Bir insan bilmezden kılıyetken narsasını doğrulap koydular. Çünkü Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın vazifeleri şu. Lekin kafirge çıkarış vazifeleri mez. Bu vazifeni almıştırıp alıp bugün kollarına özlerinden şeriat toku alıp körgen uçuregen adamını Kuburi, kabirge sığınadigan, kabirden madad soruyapti deb şirkke, küfürge nisbat beriyatkarlarge ogohlantirish bu. Peygamberden dinni yaxshi bilmeysizlarsizlar. Peygamberden kura sizlerinin bu faaliyetinler üstünmez. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem haqli gidiler. Ey Muaz küfür keltirdin, kaytattan iman keltir deseler bulardı. Yok demediler. Çünkü onu O'sha masalani to'g'rilab qo'yishlik uchun imkoniyatlari bormi? Qabul qildimi? Unga aytdilarki, bunday qilma dedilar. Bo'ldi. Ko'rgan zahoti o'ziga yoqmaganligi uchun. Masalan, Fazliddinga yoqmaydi imomlar. Nimaga? Bu imomlarga muxolif chiqdi, qilgan ishi, faoliyati islom ummatiga foyda bermadi. Endi alami bor. Poylab o'tiradi. Qachon shu imomlar xato qilsa, do'ppisini osmonga otadi, soqolini silaydi. Haq qo'lga tushdilaringmi deb boshlaydi. Yaxshilab qarasangiz, mutlaqo ahli sunnaning gapini gapirmaydi. Yo salafiylarning gapini gapiradi, yoki o'zini talafiylar gapini gapiradi. Bizdagi bu musannif ham shu. Poylab turadi, mutlaqo yaxshilikni ko'rmaydi. Taqrir desangiz, taqriz deydi. Taqriz nima desangiz, bilmayman deydi. Ya'ni shariatdan gapiradi. Yuqorida boshida aytgandek, birodarlar, Abror Muxtor Aliyning shaxsiy fikrlariga hech kim ergashga majbur emas. Kimda kim shaxsiy fikrimga ergashsa, qiyomatda men undan dariyman. Meni bo'ynimga osilishga haqqi yo'q, men ogohlantiryapman buni. Men shar'iy dalillarni gapirsam, bu ko'rsatma, yo'llanma, mana din. Siz ham, men ham shu dinga ergashamiz. Shu bizning din. Xuddi shuning singari, birodarlar, Fazliddin Parpiyev bo'ladimi, Musannif Adham bo'ladimi, yana qaysidir boshqasi bo'ladimi, ularning shaxsiy fikrlari din emas. Din emas, o'zi shaxsiy tushunchasi u. Dalillashaman desa tayyormiz birodarlar. Dalillashlikda mana shu mavzu bo'lsin, dalillashamiz. Samimiy bo'lsa, din haqiqiy ma'noda Allohdan qo'rqamiz, ummat bu ma'noda shirkka ketib qolyapti degan samimiyat bo'lsa, bularda chiqadi. O'tiradi, butun ommaning oldida dalillashadi. Dalili quvvatli bo'lsa, men so'z beraman, rahmatulloh domlani olib kelib kechirim so'rattiraman. Chunki daliliga ergashadi rahmatulloh domla, men bilaman uni. Rahmatulloh domla daliliga ergashadi. Dalil quvvatli mana shu desangiz qabul qiladi. O'shanga ishonib bilganligim uchun aytayapman, rahmatulloh domla olib kelaman, kechirim so'raydi. Lekin musannifler hozirdan aytib qo'yay, parpiyiblar hozirdan aytib qo'yay, kela olmaydi. Nimaga aytayotgan gapiga shar'iy dalili quvvatli emas.
Ular shaxsiy manfaatlari uchun bu gaplarni tarqatishyapti. Atroflariga qo'shtirnoq ichida ummat yig'ish uchun qilishyapti ular. Faqat da'volari xolisman, men xolisman, men xolisman xolos da'volari. Xolisman degan odam odatda xolis bo'lmaydi. Xolis bu odam men xolisman demaydi. Ulug'bek Abdujalilov odamga sajda qilish harom, harom amal, shirk amal, kufr amal. Lekin Payg'ambar alayhissalom Muoz ibn Jabalga sen kofir bo'lding, mushrik bo'lding demadilar. Chunki amal o'sha amalni islohiga ehtiyoj borligi uchun tushuntirdilar, to'g'rilandi. U odam uni shirk emas deb hurmat ma'nosida qilayotgan edi. O'sha amalni qilgan zohoti kofir bo'lib qolmagan u. Shuning uchun bugunga nima misol keltiryapman? Bugun o'sha qabr haqidagi kichkina gapni kesib olib turib, rahmatulloh domlaga sol tashlanishyapti. Kofir, mushrik, qaburiy, quburiy deb yotishibdi. Quburiy bilasizlarmi? Quburga sajda qiladiganlarni aytadi. Quburiylar bor. Quburiy toifalar bor. Shi'alarning bir toifasi u. Kofir ekanligida ittifoq bor ularni. Qabrga sajda qilishadi. Ibn Taymiyya rahimahulloh o'sha quburiylarga raddiya berishdi. Hatto Nabiy alayhi salatu vasallamni qabriga ham sajda qilib bo'lmaydi. Uni ham ziyorat qilib bo'lmaydi deb o'rganlar. O'sha Nabiy alayhi salatu vasallamning qabrlarini ziyorat qilib bo'lmaydi degan gaplari keyin tanqidga uchragan. Bu gap quburiylarga aytilgan. Hamma ummatga emas. Umumiy xulosa birodarlar shu. Keyin endi 6-chi masala. Tavassul masalasi, vasila qilish. Bir inson o'zi duo qilishi mumkin bo'lgan o'rinda boshqa bir duoni o'zidan ko'ra Allohga yaqinroq deb bilgan odamga topshirishligi. Siz qiling degan ma'noda. Buni turlari 3 xil. 3-chi turi 2-ga bo'linadi, u 4 xil bo'ladi keyin. 1-chi tur bir inson tirik insonga kelib duo vasila qilish. Ahli ilmni oldiga borasiz, haqqimga duo qiling deysiz. O'zingiz ham duo qilsangiz bo'laveradi. U odamni oldingizda turgan odamni o'zingizdan ko'ra Allohga yaqin deb bilishligingiz sababidan unga meni duo qiling deysiz. Bu vasila bu. Bu islom ummatida ixtilofsiz bil ittifoq joiz. Kelasiz ahli ilmdan, keksaroq odamdan, ahli Qur'ondan, xullas o'zingiz xohlagan insonlardan duo olishingiz mumkin. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning oldilariga bir kishi kelib, "Ey Abu Bakr Siddiq, haqqimga duo qiling" dedi. Shunda u kishi aytdilarki, "Ey Robbim, meni ham mandan duo so'ragan insonni ham gunohlarini o'zing kechirgin" deb duo qildilar. Mana bu o'sha tavassulning birinchi turi. Ikkinchi tur inson o'zining amallarini vasila qiladi. Bir amalingizni o'rtaga qo'yasiz, mana shu amal bilan ey Parvardigoro, ibodatlarimni qabul qil yoki mushkulotimni oson qil. Sahih rivoyat bor, Bani Isroildan 3 kishining safari. G'orda tog'lik joyda ketishayotgan paytda yomg'ir yog'adi, g'orga kirishadi, g'orning eshigini katta bir tosh bosib qoladi. Chiqishga yo'l yo'q. 3ta odam g'ordan qanday chiqadi? Shunda ular aytadiki, bizni deydi amallarimiz bu joydan qutqaradi, boshqa iloji yo'q. 3 kishi 3ta o'zining xolis amallarini o'rtaga qo'yib duo qiladi, tosh siljiydi, chiqib ketishadi. Mana bu voqea ham karomatul avliyo haq degan bobda dalil keltiriladi. 3ta odam payg'ambar emas edi ular. Oddiy insonlar edi. Faqat Allohga valoyati borligi uchun qilgan amallari xolis bajarilgani uchun Alloh taolo ularning duosini ijobat qildi. G'orni bosib qolgan tosh surildi. Fizika qonunlariga zid u, xoriqo odat chiqib ketishdi. Karomat bor bu. Karomat bor u, lekin Ahmad Rifoiyning karomatini tan olmaymiz deyish nimasi bu? Qanaqa gap bu? Sen tan olmasang, u karomat yo'q bo'lib qolmaydi. Ahmad Rifoiyning rahimahullohning karomatlari to'g'risida ulamolardan rivoyatlar bor. Ishonmaslikka haqqing bordir, lekin buni inkor qilib bu bo'lmagan narsa deyishing uchun dalil kerak. Daliling yo'qmi?
o'zining shaxsiy tushunchang bilan xuddi Fazliddin Parpiyevga o'xshab sunnatdan Qur'ondan dalil keltir deyishing bu tazot bu. O'zini o'zi inkor qilish bu. Ikkita zid narsani jamlashga urinish. Qanaqasiga Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlarida Ahmad Rifoiyning karomatiga dalil bo'ladi. Qanaqasiga? Karomatga dalillar bor, mana dalil. Mana dalil. Karomatga Bani Isroildan 3ta kishining amalini vasila qilishligi dalil. Demak, ikkinchi vasila ham bil ittifoq joiz. Amallaringizni xolis Alloh uchun qilgan amalingizni o'rtaga qo'yib, mushkulotingizga najot so'rasangiz bo'ladi. Amalingiz xolis bo'lsa, Alloh taolo uni qabul qiladi. Farzand ko'rmayotganlar bor, katta qarzga botib qolganlar bor, mushkulotga tushib qolganlar bor, qamalib mazlum bo'lganlar bor. Shular barchasi mana shu vasilalardan foydalansin. Foydalanish iloji bor. Uchinchisi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni vasila qilish. Xoh tiriklik paytlarida, xoh dunyodan o'tib qabrda yotgan paytlarida ham. Dunyodan o'tganlari bil ittifoq. Tirikliklarini vasila qilish to'g'risida ixtilof yo'q. Buni dalilini ulamolar o'sha Bilal ibn Harith al-Muzani rahimahullohning radhiyallohu anhu ning rivoyatini davomida istisqo namozi o'qiganliklari Umar radhiyallohu anhu Abbos radhiyallohu anhu ga qarab Nabi alayhi salatu vasallam tiriklik paytlarida u kishini vasila qilardik. Endi sizni vasila qilamiz deganlarini rivoyatini keltirishgan. Bu rivoyat endi Rasulullohni vasila qilib bo'lmaydi degan ma'noni bermaydi, birodarlar. Matnlarga yaxshi e'tibor qaratish kerak. Bu gap biz Rasulullohni vasila qilib yurganligimizni hamma biladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga vasila masalasi Bilol Xorisning ishida ko'rinib turibdi o'zi. Bilol ibn Harisning ishlarida ko'rinib turibdi. U Madina ahlida hech kim shak qilmaydigan masala. Faqat odamlar ichida payg'ambardan boshqa odamni vasila qilib bo'lmaydi degan ikkilanish tarqalgan Madinada. O'sha ikkilanishni oldini olish uchun Hazrati Umar Abbosga radhiyallohu anhu ga sizni vasila qilamiz dedilar. Mana bu javobi ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallamni vasila qilish mumkinligiga. Faqat payg'ambar alayhi salatu vasallamni vasila qilish masalasi o'sha yuqoridagi hadisni zaif deydigan ba'zi ulamolarning nazdida ixtilofli. Shuning uchun buni aytib ketishimiz kerak. Aksar ulamolar bu masalada ijmosi bor deydi, lekin ba'zilar ixtilof qiladi. Tirikliklarida vasila qilardik, yuqoridagi hadisni boshqacha talqin qilishadi. Vafot etganlardan keyin vasila qilmaymiz deyishadi. Lekin qilish masalasi haligi sahih deganlarning quvvatli daliliga ko'ra joiz. Boshqa insonlarni, o'tgan insonlarni vasila qilish ham ixtilofli, lekin o'sha ixtilofli ekanligida joiz deb biladiganlar toifasini quvvatli ekanligini ulamolar ta'kidlaydi. Joiz emas deganlar ham o'zlarining dalillarini keltirishadi. Ular ham imkon qadar, ya'ni insof bilan samimiy raddiya beradiganlar islom ummatining qabr orqali shirkka ketib qolishini oldini olishni maqsad qilishadi. Hazrat rahimahulloh ham shuni aytardilar. Bugungi kunda qabrdagi boshqa odamlarni vasila qilishlikka katta keng yo'lni ochadigan bo'lsak, qabrga shunda ham sig'inib yotibdi odamlar, buni eshigini ochib yorgan bo'lamiz. Ilmni tushuntirish kerak, xalq o'rganish kerak, keyin vasilani ilmini o'rganib bilib qila oladi. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallamning uslublari dastlab odamlar qabrini sajdagoh qilib olishganlarida qabrini ziyoratdan qaytargandilar. Yuqorida Oysha onamizdan keltirgan rivoyatni aytdik. Keyinchalik endi tushunib oldinglar, oxiratni eslatadi, qabrni ziyorat qilaveringlar dedilar. Xuddi shu uslubni hazrat bizning ustozimiz rahimahulloh ham aytardilar. Lekin buni joizligi to'g'risida ولا تقولوا لما يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون ولكن لا تشعرون sizlar sezmaysizlar shahid Alloh yo'lida o'lgan zotlarni vafot etdi demanglar o'ldi demanglar bu oyatga ko'ra boshqa zotlarni shahidlarni
Şehitlerinin sınıfı da uşa ayet kerimede. اَنْعَمَ اللّٰهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءُ وَالصَّالِح۪ينَ ki وَالشُّهَدَاءُ وَالصَّالِح۪ينَ Salihler hem kerede yani. Nebiler, siddikler, şehitler ve salihler bitti cemaat uzun. Cennette bunlar birge buluşadı. Salih buluş imkaniyetimiz var. Şehit buluş arzuyumuz var. Siddik buluş her daimki niyetimiz buradırlar. Nebi peygamber bulalmayımız. Lekin kalgan üçtesige imkaniyetimiz var. Uşa salih insanlarını hem kabirde vefat etken demesligimiz delilleri Kur'an-ı Kerim'de turuptu. Yine bazı rivayetler var. Bir sahabe doğrusu da. Namları isimge kelmedi. Kabirlerge koygen adamlar yondaki adam bilen karasa kabirge koygenlerden kin kabirden namaz okuyabdi. Senem kurdum ya da kurdum dediler. Bol diyor koya vurdu işte keçişti. Üylerge varıp ahla ayarlardan soruşsa ahla ayarlara etti ki her daim teheccüd namazı da ey Allah eğer bu ümmetinin içinden vefat etkenden keyin hem namaz okuşluk nimetini kimgedir bersen uşa nimetini menge verdir dua kılardı dedi ayarları. Allah Teala duasını icabet kıyken dediler. Vefat etken deyimiz biz. Lekin o kandayı halatta kuringen ben bu keyfiyetini bilmeyemiz. Lekin namaz okuyanları doğrusu da rivayet var. Bu ümmetinin içi de alavga taşlap yubarılısı yonmastan çıkıp gelgen adamlar var. Yonmayan. Fizike kanunları gizit. Demek bu neka masalalarda salih bugün insanlar. Allah'ın yolu da yürgen insanlar. İmam Buhari'ni kim eytedi salih bu megendi? İmam Buhari'yi rahimahullah'ını kim eytedi Allah yolda yürmegen insan bu deyip? Kim eytedi? Fasık eytedi. Münafık eytedi. Yok ki bir sünnet eytedi. Sünnet inkarçıları eytedi. Ular salih buluşken. Ularını kabirlerine barıp ziyaret kiliş İslam ümmetinin adabı da var. Ahl-i sünnenin adabı da var. Ularını vesile kiliş aksar ulamalarının delilleri de var. Sahih Buhari'nin tercümesi de Sahih Buhari'ye alakadar tarihi metinlerini örgendi ulamalarımız, bizim ham derslerimiz. Hazret Rahimahullah hem bu peytlerde cüdü kub derslerini eittiler. Moğul Tatarları İslam ümmetine istila kılışken de basıp ogen peytede en katta musibet Müslüman ümmetini başıge kegen. Ulamalar, tarihçiler bir ittifak eğitişedi ki İslam ümmetine en katta zararını Moğul Tatarları yetkazgen. Biz Moğul Tatar deyimiz bugünkü gündeki Tatarlarla alakası yok onun. Ular şunaka namlengen. Uşa Moğullarının istilası da İslam ümmeti cüdde katta tüşküllükü tüşüp bakın. Şimdi ulamalar cihat yolu bulsun, hareket, edat yolu bulsun. Hemmesige hareketini kılıçtan taşkarı ulamalar Şam'da, Dimaşık'ta, Hımız'da, Suriye'nin hemen o şey İslam ülkelerindeki Müslüman halklarga, ulamalarga, ularga ergeçücü insanlarga ruhi tamamdan hem tayargarlık kılıçlikini buyuruşken. Bu tayyorgarlikdan bittasi İmam Buxoriyning sahih to'plamlarini xatm qilish bo'lgan. İmam Buxoriy rahimahullohning sahih to'plamlarini xatm qilib, shuni vasila qilib, "Ey Allohim, bizlarga nusrat bergin" deb duo qilishlikni yo'lga qo'yishgan. Birinchi xatm tugaganda Mo'g'ullar yengilishi boshlagan. Tarix buni sahih rivoyatlari bilan bizga naql qiladi. İmam Buxoriyning sahih to'plamlarining xatm qilish odobi degan boblar bor kitoblarda. Bu ummatda shuncha yillik tajriba yo shuncha yillik ulamolarning tahqiqlari endi qaburiy bo'ldimi? Ikkita burnini yaxshi artishni bilmaydigan ikkita safsatavozning gapi bilan shu qadar arzonmi bu ummatning buncha tarixiy boyliklari? Ko'zingizni oching birodar. Biz ham omonatmiz, siz ham omonatsiz. Bu dunyo oz qoldi. Bu
Meni ko'rib turganlar u bu dunyoni boshqa joyda turganlar u 100-150 yilda hech kim qolmaydi. Hisobga boramiz. Dalil bilan boring birodar. Bu shaxsiy manfaati, shaxsiy g'arazi bilan gapiryapti. Bu fazlidirlar aniq. Ularning samimiyati yo'q. Men sizlarga biroz qo'polroq misolni keltiryapman. Taloq qilingan xotinning guvohligi guvohlik emas, shuni yaxshi bilinglar. Bir xotin taloq qilingan bo'lsa, u eriga nisbatan guvohligi o'tmaydi. Nimaga? Shaxsiy g'arazi bor uni. Jarhi ta'dilda ulamolar dalil keltirayotgan odam o'zining bid'atini quvvatlashi uchun dalil keltirsa olinmaydi deydi. O'zini qilgan ishini quvvatlash uchun dalil keltirsa olinmaydi deydi. Nimaga shaxsiy g'arazi bor? Bu qoida dunyoning barcha jinoyat surishtiruv usullarida qo'llaniladi. Bir odam guvoh chaqirilsa, guvohdan oldin so'raladi. Jabrlanuvchi yoki ayblanuvchiga nisbatan shaxsiy adovatingiz yo'qmi deydi. Yo'q, sizniki deydi. Yo'q, undan keyin guvohligi eshitiladi. Shaxsiy adovatim bor desa, guvohni guvohligi eshitilmaydi. Qoida bu, chunki shaxsiy adovati bor odam guvohlikni to'g'ri bera olmaydi. Shu shaxsiy adovatini qondirish uchun gap tarqatayotgan va bunda salafiylik tushunchasidan foydalanayotgan odamlarga o'zingizni asir qilib qo'ymang. Chunki yoshlar bu dinimizni asosiy quvvatisizsiz. Bugungi kunda vali zotlar nimaga karomat ko'rsatmayapti deyapti ba'zilar. Karomatlar bor. Asl haqiqiy karomat birodarlar. Bugun zino qilishlikka imkoniyati, puli, sharoiti, husni bo'la turib, zino qilmasdan yurgan odam avliyo odam. Karomat shu. Bundan ortiq karomat bo'ladimi birodar? Bir kunda 5 vaqt namozini Alloh menga buyurgan deb o'qib yurgan odamlar avliyo zotlar karomat shu. Namoz o'qishlik oddiy ish emas bu birodarlar. Karomat sohiblari o'qiy oladi buni. Qo'lida imkoniyati, puli, boyligi, davlati bo'lib turib, Alloh uchun xizmat qilayotganlar karomatli insonlar bular. Bundan ortiq karomat bo'ladimi birodar? Mana bu karomatga soya tushirib, asl mandani, asl dalillarni ko'rmasdan, bilmasdan ikkita shaxsiy adovati bor odamning gapiga ergashib ketishlik birodarlar, butun boshli karomat sohibini xorlikka tushiradi. Istirof qiladi qilayotgan ishingizni istirof qilishadi bular. Bularga farqi yo'q. Qayerdan bo'lsa negativ fikr topsa bo'ldi, bularning kasbi shu. Katta bog'ga kirib olib qurtqumusqa terib yurgan odamlar bular. Ne'matlar tolib to'shib ketgan yemishi qurt bularni. Shuning uchun birodarlar, bu narsalarni aytib qo'yishimizda Alloh subhanahu va taoloning omonati, bizga bizning oramizdagi omonat sifatida eslatyapmiz. Haq taolo barchalarimizni o'zining haq yo'lida mustahkam borishimizga tavfiq bersin. Umumiy masala shu edi. Savol javoblarga ham to'xtalamiz. Bugun bir ikkita birodarlarimiz bilan ko'rishadigandik, kech qoldik. Shunga suhbatni vaqtliroq boshladik. Hozir sharchni o'zgartiramiz, mikrofon biroz o'zgarishi mumkin. Xo'p, umumiy ma'no shu birodarlar. Demak, qabrlarga borib xulosalab qo'yaylik. Qabrdagi yotgan odamlarga xitob qilishlik joiz, bil ittifoq, bunda ixtilof yo'q. Qabrga qilinadigan xitobda u kishidan Allohdan bir narsa so'rab bering deyishlik joiz. Yuqorida keltirdik. Istasqi li ummatika fa innahum qad halaku hadisda kelgan matn buni sahih degan roviylarni ham keltirdik. Sahih rivoyat Bilal ibn Harith al-Muzani radhiyallohu anhu payg'ambar alayhi salomning qabrlariga kelib bu gapni gapirganlar. Ummatingizga yomg'ir so'rab bering deganlar. Payg'ambarga xitob qilyapti. Ya Rasululloh deyapti, tirik insonga xitob qilganday xitob qilyapti. Demak, joiz. Lekin o'sha qabrdagi odamga xitob qilar ekan,
Alloh berish kerak bo'lgan narsani mutlaqo tavilsiz, hech narsasiz, tavil qilib bo'lmaydigan darajada o'sha qabr egasidan madad so'rash, yordam so'rash bu shirk bu. Nozik nuqtalari bor, shularni ajratib olaylik. Ummatdan narsa so'rab bering, istasqi li ummatika degani utlub minallohi al-matar li ummatika o'zi. Ummatingiz uchun, ummatingiz uchun Allah'tan yomg'ir talab qilib bering. İstasqi degani o'sha istaf'ala bobida. Masalan, g'ofara kalimasi kechirdi degani. İstagfara bo'lsa, kechirim so'radi bo'ladi. Kechirish talab qildi. İsta'ona ham shu. İyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. İsta'ona kalimasi ham istaf'ala vaznida kalima bu. Yordamni faqat Allohdan so'raladi, talab qilinadigan ma'nosi bor. Shuning uchun istasqini tagida Allohdan so'rash ta'vili bor. Lug'atni bilish kerak buning uchun. Lug'atning xususiyatlarini ham o'rganish kerak. Vaznlarning xususiyatlarini bilish kerak. Shunda fikr chalg'ib ketmaydi. Endi o'sha vasilani turlarini aytdik. Talab qilishlik Allohdan talab qilinadi va xitob qilishlik muhatob xitob qilsa, ey falonchi deb xitob qilsa bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni vafot etgan, o'lgan deyishlik beodoblik. Qur'oni Karimda dalillar u zotlarni o'lgan deyishlikni qaytaradi. Hadis shariflarda ham salovat menga aytgan odamga men o'zim salovatni qaytaraman deganlari bor. Namozda Payg'ambar alayhissalotu vasallamga har doim muhatob gapiramiz duoda. Assalomu alayka attahiyatda bor, ha? Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh deymiz. Bu xitob tirik odamga qilinadi. Xo'p. Mana shu gaplarni ichida bir narsani aytib ketaylik. Mavlid shariflar o'qilganda, o'sha marhaboga kelganda payg'ambar alayhi salatu vasallamning o'sha tug'ilishlari zikri kelganda o'rnidan turish bor. Shu o'rnidan turishda bu e'tiqodlarni o'rgangan birodarlar yaxshi tushunib oling. Hech kim Rasulullohning ruhi keldi, o'shaning uchun o'rnimizdan turamiz demaydi. Bu gap noto'g'ri. Bu gapni kimdir desa noto'g'ri. Biz u joyda hurmat yuzasidan turamiz degan ma'nosi bor. Ixtilof bor. Kimdir tursa bo'ladi deydi, kimdir turish shart emas deydi. Bu masalaga kirmaymiz. Lekin u joyda o'sha Rasulullah tiriklar, ruhları keldi, biz ordumuzdan turduk deyiş, hatarlı gap bu caiz emas. Keyin vasilani aytdik. Vasila masalası, o'sha istig'osani so'rayaptilar. İstig'osa, vasila, bunlar hammasi sinonim gaplar. Vasilani tirik odamdan vasila qilishda ittifoq ulamolar, amallarini vasila qilishda ittifoq barcha ulamolar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tirikliklarida u zotdan vasila qilishlik ittifoq va bi hurmati nabiyika degan duo bor alohida. Usmon ibn Maz'un radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. Bir ko'r odam, ko'zi ojiz odam kelib, "Ey Allohning rasuli, duo qiling" deydi. Ko'zim ochilsin. Shunda mana bu duoni o'rgatadilar. Buni bir qancha rivoyatlari bor. Sahobalardan keyin ham kelgan bu. O'sha duoda bi haqqi Muhammadin, bi hurmati Muhammadin, bi hurmati nabiyika kabi kalimalar kelgan. Payg'ambar alayhi salatu va salomning hurmatlari, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hurmatlaridan menga mushkulimni oson qilgin degan ma'noda duolar. Bu mavjud mana shu masalalar Payg'ambar alayhi salatu vasallam dunyodan o'tganlaridan keyin ham vasilaga ijozatligini bildiradi. Endi solih insonlarni, shahid bo'lgan, siddiq bo'lgan zotlarni haqqida duo qilishlik, ularni vasila qilib so'rashlik ixtilofli masala, lekin aksar ulamolar buni joiz deyishgan. Demak, bu gaplarni gapirishimiz bugun gap tarqatayotgan trollar, undan tashqari shaxsiy adovati bor, o'zining faoliyati zafar topmaganligi uchun ulamolarimizga qasddan hujum qilayotganlarning gaplariga ehtiyot bo'linglar. Ularning bu gaplari shar'iy quvvatli daliliga suyanmagan. Suyantiraman deysa tayyormiz. Xohlagan payt, xohlagan joyda ular bilan bu mavzuni ilmiy munozara muzokarasini qilamiz. Buni yetkazinglar. Valdiray vermasdan, xohlagan gapini gapiravermasdan chiqsin.
Hakikat manada kalbide İslam ümmetinin derdi bolsa, bu ümmet şirke ketip kalı yaptı degen teşvişi bolsa, çıksın bizem ergeşemiz. Hakiki manada dinli metillerini bizge çüntürse. Ve yakşı bilemiz ki çüntür almaydı. Bunlar şahsi adavat. Yani kayıtıp eti yapman. Dava kılı yapman. Bu davayımını ispatlayayım ben. Hohlegen cahiyelerde. Fazla dingeyem, musannifkeyem şu gibi. İspatlayayım ben. Bazı bradarlar eti yaptı ki, bazı birodarlar. Bu kaçan tügeydi, başka siz şunaqa gapira verasiz mi deyibdi. Lekin insof bilan qarasanglar, biz ular bizning ahli sunna val jamoaning asoslariga tashlanmaguncha indamayapmiz ularni. Hali undoq deyapti, hali bundoq deyapti, indamayapmiz. Lekin karomat haqida valdirashligi, undoq deyishi, mundoq deyishi bularni javob berishlik haqqini tug'diradi bizga. Biz javob berish haqqimiz bor bizni ham. Uşa cevabımız ularının burnunu yerge işgalap koygelliği uçun ular atrafında trolling kampanyalar bulan bizge hücum kılıcı yaptı. Adalet nasıl yani? Allah Teala bizi ıslah kılsın. Braderler, saval cevaplar. Ge otemiz. Bir kişi ayeti yaptı, Suriye'ye borin diyepti. Borup gaplashish kerakmi, Suriyani ichiga kirishim kerakmi yani. Suriyaga borsam meni chegaradan o'tkazmaydi, illoki men xavorijlik da'vosida borsam o'tkazadi. Suriyadagi birodarlar telefon qilishyapti, gaplashyapmiz. Uchinchi birodar bilan gaplashganman, 2 kun bo'ldi. Yozib qo'ydim, 1 soat gaplashdim. Bular bir xil qolipdan chiqqan odamlar, bir xil, dalil yo'q, hech narsani bilishmaydi. Shariatni bilishmaydi. Keling, bahslashamiz deyapti. Bo'pti, shariatni bilasizmi desam, yo'q, bilmayman deyapti. Onda yengilemen sizden desem, kelin baslaşa orayla gidiyordu. Kelin yazı aldım, anca gafi yazı aldık. Üçüncü seriye, yani baksının üçüncü seriyesi ham tayyar durdu. Fakat oylap durdum indi. Her daim bularını, bu bir hıl kalıptaki adamlarını koya uğraşan adamlarını ziriktirer dedi, öyle yapma. Lekin imkan bulsa bir gün kesek, bundan faydalaniyetkeller var. Brotherlar, faydalaniyetkeller var. Bunu rahmetini eşitliyemiz. Mesela onun için acırını Allah'tan ümit kılamız biz. Lekin o şey Abdullah Zufar'a okşagen, her türlü havarici düşüncedeki adamlarını, hatalarını közü açılıp, delillerini salıştırıp kurup, akli mantığı bilen, sürüştürüp, örgenip kurup, akıbette tavba kıyarlar çıkı yaptı bizge. Yazıp koyup biz, egeleri razı olsa koyu veremiz bazen. İnşallah. Lekin hala razılık soramayalım için koymayız bunu. Suriye'ye barış etmez. Hazır dünya bir kadem. BBC Özbek. Rockefeller'in oğlu. Yok ne birisi misiniz? BBC Özbek. Telefon kılıyorlar. Messenger'dan kısanız bola uğrat. Telefon numarını vermeye yapmam. Çünkü bazı adamlar telefon kıladı da. Doğru çünler braderler. Bizi uşa hakikatte işimiz kuprak da. Telefon kılıp, öz istoriyaları, tarihleri, başlardan ötken keçinmeleri, her türlü gaplarını gapırıp oturuşadı. Çünkü vaktimizi alıp koyuşadı. Çünkü ben vermeyimiz. Zarur mesela da inşallah Rabbil Alemin Messenger orkali kılışı yaptı telefon, gaplaşı yapmış. Abdurrahman Kamilov, sizge saval bergenlerinin hammasını adavatı bar deyip oyleysiz mi? Dediler, yok. Menge saval bergen hakkı gapırmadım. İmamlarımızge, ahli sünna vel cemaanin sabır kılınlar, bir gün kelip yakşı boladı, bana bu iş bundan göre faydalıyrak, bunu zararı kemrak digerlerge, Fazlıdın, yok, ben hakkını gapırışım kerek deyip kim nedir büyürtmesi bilen, hammanın maslahatını bir dinge olmasından özü çıkıp gapırdı. İslam ümmetiga yarım çakalık fayda keltirgani yok. Davası hakkını gapirdim xolisman. Tagini surishtirsangiz, tagini. Eng tagini surishtirsangiz, şahsi adovati bilan gapiryapti u. Yo, adovatim yok desa yana qaytadan aytayapman. Abdurrahman Kamilov. Dalil bilan gaplashamiz desa tayyormiz. Chiqsin yuzma-yuz gaplashsin. Ba'zilar aytdi, Fazliddinga. Lichkasiga yozsangiz bo'lardi xolis bo'lsangiz desa aytdiki
ommaning ichida gapirgan gapini ommani ichida aytaman. Uni lichkasiga gapirsak qabul qilmaydi gapni dedi. Xuddi o'sha ishni men ham qilyapman. Agar u gapi to'g'ri bo'lsa, men ham shunaqa qilyapman. Ommani ichida gapirgani uchun xatosini ommani ichida aytayapman Fazliddinga. Bir og'iz noto'g'ri gapirmaganman Fazliddinga, meni chiqib olib dajjol deyapti. Dajjol deyapti. Dajjolning kofir ekanligida ittifoq bor. Havorijni kofir deb demagan salaf. Lekin dajjolning kofirligida ittifoq bor. Shaxsiy adovati bor. Men buni yana qaytib aytayapman. Nimaga bunaqa deganimni da'vosini aytib qo'ydim. Abdurrahman Kamilov. Bekordan bekorga gap gapirmayapman men ya'ni. Har gapimga dalilim inshaalloh robbil alamin bor. Dalilim bo'lmasa ergashman gapimga. Yana qaytib aytayapman. Shirzod Nadirov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Muhtaram muftiyimizning yozgan kitoblaridan ham ozgina xabar bering, iltimos. Assalomu alaykum debdilar. Hazrat muftiy hazratlarining yozgan Irfon nomli tafsir kitoblari. Irfon nomli tafsir kitoblari 6 jild 600 ming so'mdan sotilyapti ekan. Va buni kimdir qachondir imomlarga, masjidlarga majburlab o'tkazishga harakat qilgan ekan. İnsof bilan aytaylik buni. Uni ichida ma'lumotlari sahih, chiroyli, juda ajoyib yozilgan kitob. Men u haqida ham har xil gaplarni tarqatgan odamlar Fazliddin tarqatibdi, musannif uni bu yog'ida qolgan ashulasini aytibdi. Bularga aytib qo'yay. Yolg'on gapiryapsizlar. Mavzular, ma'lumotinglar unaqa sahih emas. Jo'natgan odam o'sha birinchi vaziyatdagi gapni olgan, sizlarga jo'natgan odam. İçimizde ham bor ularning xayr xohlari. O'shanga jim turishadi. Qachon qaysi tomon bosib ketsa, lip pitib o'tib olish uchun. Uni hayot taqdir ko'rsatadi. Shunda bugungi kunda Toshkent shahar bosh qozisi Nuriddin domla birodarimiz qattiq turdi. Aytibdiki, "Yo'q, majburlab sotmanglar uni. Buni majburlanadigan emas. Tarqatinglar, olganlar olsin, sotilmasa qaytib olib kelinglar." debdi. Bu gaplarini berkitishyapti. Buni xabar berganlar bu gapni berkitishyapti. Imomlarni majlisida aytgan buni. Yoki hammaga yetkizgan bu gapni. Buni xiyonat qilishyapti. Endi nimaga masjidlarga tarqatiladi desa, shar'iy kitoblarning asosiy xaridorlari masjidlarda. Ularga tarqatishi taklif qilishib, olsanglar olinglar, olmasanglar qaytib kitoblarni yig'ib olamiz degan tarqatish bo'lgan. Bu masala shu. Buni bo'rttirib, majburlab kitob sotilyapti. Yana ba'zilari aytayapti, 1 tiyinga qimmat kitob deyapti. Alhamdulillah. 1 tiyinga qimmat kitob. Mirrahmat aytgan edi, Hazratni kitoblarini tanqid qilib. Hamma kitoblari hayzdan iborat deb. Ichida 1 tiyinlik manfaat yo'q deb. O'zi kim ekinda shular? O'zini osmonda ko'radigan odamlar shunaqa bo'ladi. Qolganlarni oyoq ostida ko'rsatadi. Iloji boricha katta-katta zotlarga tosh otadi, xuddiki o'zi ulardan kattadek ko'rsatish uchun. Musannif yozyapti, Imom Suyutiyni mavzu to'qima gaplarni tarqatgan odam deb. Gapini shunday o'qigan odam Suyutiy bir to'qimachi odam ekanda deb tushunadi. O'shanga zamin tayyorlayapti. Bular shunaqa odamlar, birodar, yolg'on gap. Yolg'on, majburiy sotish yo'q. Mana men aytaman, mana majburlab sotilgan savdo savdo bo'lmaydi. Bittasi savol berdi menga. Shunaqa majburlab sotsa nima bo'ladi deydi? Savdosi savdo bo'lmaydi dedim. Javob berdim. Shariat bo'yicha so'ralgan savolga shar'iy nuqtai nazardan javob berdim. Bu javobga qoniqmasdan tagida unda muftiyning kitoblari majburlab sotilyapti ekan-ku, unda nima bo'ladi deb. Biz post qo'ydik-ku. Avtozapchas magazinga kirib 50 gram aroq qo'yib bering degan alkashi savolida bu. Qaysi magazinga kirgansiz desa, qarab turib, "Voy, men adashibman, uzr" deyapti. Bechora uzr so'rayapti alkash. Bu meni trollar uzr so'ramaydi. Shariatga ko'ra birodarlar, javob oldingiz. Majburlab sotilsa, mana qaytib aytayapman. Sizga bir kishi majburlab bir narsani sotsa, savdo savdo bo'lmaydi. Bo'lmaydi, qoidasi shu. Kim nima desa desin, men bu gapni orqasida turaman. Savdoda ixtiyoriy bo'ladi. Ixtiyoriy,
Peygamber aleyhissalatu vesselam ma lem yeteferraka dediler. El bayyani bil hiyar ma lem yeteferraka dediler. Ajrashma günçe ihtiyarlı buladı ular. Savdo majburlab o'tkazilmaydi. Oldim, sotdim, qabul ijob bo'lishligi kerak. Bo'ldi, shuni tushuning shariat bu nuqtai nazaridan. Hasanxon qori birodarimiz bir maqola qo'ydi, ilmni tartibli o'qish kerak desa, tagida qattiq o'qiyning deb so'kishyapti uni. Yana qiziq gap, 3-chi seriyada. Suriyadan telefon qilgan Abdurahmon degan bola. Endi ularning nomi har xil bo'ladi, Abdurahmon deb qo'yib olgan. U aytayaptiki, O'zbek xalqi qo'y deyapti. Bularda hammasining tabiati shu. Mana shu trollar, salafiy tushunchadagi mana shu bolalar o'zini tillodan deb biladi, qolgan hammani zanglagan temir deydi. O'zbek xalqini qo'y deyapti. Uyalmasdan, xijolat qilmasdan shu millat tarbiya qilgan bularni. Shu millatda tug'ilgan, shu millatda katta bo'lgan odamlar butun boshli millatni qo'y deyapti. O'zbek xalqi hammasi qo'y deyapti. Men aytdimki, Nabiy alayhissalotu vasallam aytganlar, butun odamlar buzilib ketdi degan odam eng birinchi o'zi buzilgan deganlar. Shunga ko'ra butun xalqni qo'y deyatgan birinchi siz qo'ysiz dedim. Chunki siz dalilni bilmaysiz, shariatni tushunmaysiz. Ketdik jihod desa borib turib jinoyatga qo'l uryapsiz. Qo'y sizdan ortiq qo'y bo'ladimi? Dedim. Desam, bu xalq kimni tarbiya qilib qo'yibdi? Oldin suhbatni boshrog'ida Abdulla qorakalarimizni eshitishimiz kerak. Mana shular haqiqiy ahli ilmlar deb kelyapti. Bu xalq kimni tarbiya qilib qo'yibdi dedi menga. Men aytdimki, bu xalq Abdulla qorakalarni tarbiya qildi dedim. Desam nima deyapti? Kutmagan javobida. Ha, Abdulla qorakalar siz ya'ni eng zo'r odam deyapsiz-ku, undan boshqa alloma yo'q deyapsiz. Ha, shu zotni o'zbek xalqi tarbiya qildi. Yemadi, yedirdi, ichmadi, ichirdi. Xatarni bo'yniga olib, hujralarda bularni tarbiya qildi. Katta-katta ulamolar jonini xatarga qo'yib, shu zotlarni o'qitdi. Ummat uchun foydali bo'lsin deb olib chiqishdi ularni. O'sha siz aytayotgan Abdulla Qoraka o'zbek xalqidan chiqdi u. Borib u Eronda, Afg'onda, Saudiyada o'qib kelmadi ular. Buxoriylarni tarbiya qilgan desam, buxoriylardan qanoat hosil qilmayapti. Bugun kimni tarbiya qildi bu xalq, qo'y xalq deyapti. Natija nima bo'ldi? O'zi qo'y bo'lib qoldi. Shunaqa birodarlar. Bular osmonda yurishadi o'zlaricha. Lekin yaxshilab e'tibor qarasangiz, botqoqqa botib qolishgan. Shaxsiy tushunchalaridan din yasab olishgan. O'shanga ergashganlarni ular haqni gapiryapti deydi. Ularga ergashmaganlarni yo kofir, yo o'ziga ergashmagani uchun ahli bid'at deydi. Haqni gapirmayapti deydi. Jahongir Tursunov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Vaqtingizga qarab oilaviy muammolar to'g'risida maslahatingiz kerak. Siz bilan qanday bog'lansam bo'ladi? Alloh ilmingiz ziyoda qilsin debdilar. Messenjerga yozib qo'ysangiz ham bo'ladi, inshaalloh. Messenjerimizda ham juda xat ko'payib ketyapti, lekin imkon qadar qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Yozib qo'ying, Alloh nasib qilsa, Xudo xohlasa o'rtoqlashamiz. Islomjon Yo'ldoshaliyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Savolim, men hozir Koreyada o'qiyapman. Bu yerdagi go'sht mahsulotlari bebismilloh so'yiladi, adashmasam. Chunki musulmon deyarli yo'q. Shular so'ygan go'shtlarni bismilloh deb yesak halol deyish, yesang halol deyishyapti. Shu to'g'rimi demoqchilar? Bu to'g'ri emas. Chunki bu musulmon ummatini Bismillah bilan so'yilgan go'shtni topish imkoniyati bor joylarda bu hadisi sharif dalil hisoblanmaydi. Bu hadisi sharif Makka-i Mukarramadagi ilk davr, Islom davrining boshlanishida bismillohsiz so'yilgan narsalarni harom qilgan oyat nozil bo'lganda majburiyat yuzasidan sahobalar kirib, "Ey Allohning rasuli,
Bizdeki soyulgan koylar ya ki canlıklar bir ortası Bismillah bilen soyulmaydı. Ne kalemiz degen de kul Bismillah fakulu degenler. Kulu kulu Bismillahi fakulu degenler. Bismillah de yiyinler, Bismillah deyinler, yiyinler degenler. Bunu ulamalar muvakkat hadis deyişken, yani vakt, malum vakt ke tegişli. Keyin İslam ümmeti de imkaniyeti var mı? İmkaniyet yüzege kegenden keyin haram şartı yok alad. Yani takık şartı yok ki icazat şartı yok alad. İmkaniyet var. Kereye deyen var. Kereye de şuna kadar Hacı Baba degen, non bilen bir biraderimiz var. O göçlerini yetkazıp bir işlik işlerinden yoluyor koyuyor. Göç meselesi de, yiyiş meselesi de biraderler etibarlıyla buluşumuz gerek. Yegan narsamız halol bo'lishligi, xossatan go'sht mahsulotlariga juda ehtiyot bo'lish kerak. Bismillah desa halol bo'lar ekan deb yeb ketaverishlik bu biroz dangasalik. Islom ummatining bunaqa masalalarini biz ichimizda o'zimiz hal qilishimiz kerak. O'sha joylarda oz bo'lsa-da musulmonlar bormi? Bor. Ular nima qilish kerak? Shu masalani hal qilish kerak kimdir? Farzi kifoya kimgadir? Kimgadir o'sha ummatni go'sht bilan ta'minlash farzi kifoya. Agar hiç kim bu iş bilen şugullanmasa, hamma Müslümanlar günahkar bo'ladi. O'sha Hoji Bobo birodarimiz bu işini qilib turibdilar. Telefonlarını toping, harakatlaning, do'stlarga aloqalashing, inshaalloh sizni go'sht bilan ta'minlashadi. Bismillah. Akram Rahimov degan birodarimiz, ustoz Qozog'istonda Alloh deb yozilgan etiketkalar aroqlarga bosilib chiqaryapti. Raddiya bering debdilar. Nima deb raddiya beramiz? Noto'g'ri, harom ish. Bu ishni qilayotganlar bilib qilayotgan bo'lsa, kofir aniq, murtad odamlar. Ya'ni ularni men hukmini o'qimayapman. Bu amal kufr amal. Endi bu yerda boshqa ish, ya'ni bir qog'ozga shunaqa yozilgan, u qog'ozni sotib olishib etiketka qilishayotganda o'qish bilmagan savodsizlar bosib olgan bo'lsa, darrov tavba qilib buni to'xtatish kerak. Aroq masalasiga mutlaqo aralashmaslik kerak. Bu haromni ichiga bunday narsalarni yozishlik xatarli. Ya'ni harom ish shar'iy nuqtai nazardan joiz emas. Ivan Petrov degan bir profil kiryapti. Buni men bloklashim kerak edi, bloklamayapman. Bular o'sha Qur'oni Karim bizni ogohlantirgan, hadisi shariflar sizni bizlarni ogohlantirgan, qadimda o'zini munofiqligini bekitib yurgan, bugun oshkor munofiqlik qilib yurgan profillar shular. Ivan Petrov. Ya'ni bu Ildar degan, Erkin degan bolani ichidagi mag'zavasi, hasad, chirib ketgan, sasib ketgan faoliyatini ichidan bizni musulmonlarni, ahli ilmlarni haqorat qilib, kalaka qilib bizni sahifamizga kirib assalomu alaykum ustoz deyapti. Abdulloh ibn Ubay ibn Salul shunaqa bo'lgan. Mana shu sifatdagi odam bo'lgan. Mushriklar bilan o'tursa, mushriklarga men bularga xuddi musulmon singari ko'rinaman, lekin ularni orqasidan paytpoylayman, bir kun sindiraman derdi. Bir kun bularni orqasidan ish qilaman derdi. Ochiq oydin. Shunda mushriklar bu nifoqku, munofiqlikku, munofiqlik o'zi xunuk sifat. Bir olmaning usti chip chiroyli qip-qizil turishi mumkin, ichi chirib ketgan bo'lsa shuni munofiq deyiladi. Nafaqa deyiladi shuni. Nifoq deyiladi. O'zi aslida arakatakni aytiladi. Arakatakka o'xshagan bir narsa bor, ichi kovak. Tashqaridan butunga o'xshaydi, ichini qarasangiz kovak bo'ladi. İçi yok yani. Bular şunaqa odamlar. Profil Ivan Petrov. Profil Ivan Petrov. İldar İmin Hucayev deb qo'ygan. İldar İmin Hucayev. İmin Hoca'nın oğlu da yani. Dadasının adını İmin Hoca koyup olgan. Uzun dadasının adı başka. Başkanı dada deyip olgan yani. İvan Petrov bunu, dadası Petrov bunu. Müslümanların içine kırıp özüçe oyun kılıyordu. Bilmeydi ki Müslümanların dostu Allah ikerliğini. Kur'an-ı Kerim bular hakkında yuhadi'unallaha ve huve khadi'uhum degen. Allah'ını aldamakçı buladı. Boshqa bir oyatda Allohni, Rasulini va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi bular. E'tibor qaratamiz, chunki bu munofiq faoliyatdagi trollardan ogoh bo'lsak, bu bizning yutug'imiz birodarlar.
Nimaga? Alloh biz bilan o'zi. Mo'minlar bilan ya'ni. Mo'minlarni aldamoqchi bo'lgan odam Allohni aldamoqchi bo'lgan odam u. Uni oqibati yaxshi emas baribir. Bunga ergashib, buni gapiga ha barakalla deyishlik nifoqqa aralashib qolish. Wala taq'ud ma'ahum dedi Alloh taolo. Alloh va rasuli masxara qilinadigan o'rinlarda o'tirma dedi. İnnakum izan mithluhum dedi. Agar o'tursang ular bilan o'shalardan bo'lib qolasan dedi. Hatta yahudu fi hadisin g'ayri. Boshqa gapga o'tganlarigacha o'tirish mumkin emas. Ogohlantirish birodarlar vazifamiz. Ki bundan juda katta foyda olayotganlar bor. Ivan Petrovni kimligini bildingiz mana? Ertaga u shariatdan gapiryapsa maqsadli bo'ladi. Maqsadi shariat bo'lmaydi bularni. Maqsadli ravishda shariatdan gapirishga urinadi bular. Ya'ni foydasi bor bu gaplarni inshaalloh robbil alamin. Noman Azimov degan birodarimiz assalomu alaykum. Savol: bir ayol eridan so'ramasdan boshqa bir chaqaloqni emizsa, buning hukmi qanday bo'ladi? Bu asli joiz emas, ya'ni joiz emasligi ayolning suti erning haqqi hisoblanadi. Chunki ayolning suti erdan o'zi. Erniki u. O'shaning uchun u haqni eridan so'rashligi majbur. So'ramasdan emizib qo'ysa, u baribir nasab sobit bo'laveradi, emizganlik hukmiga o'taveradi, lekin ayol gunohkor bo'ladi. Erdan rozilik olib qo'yish kerak. Chunki er uni xohlamasligi mumkin. Shuning uchun uni erning haqqi o'laroq erdan so'rashligi majbur. So'ramasdan qilib qo'ysa gunohkor bo'ladi. Bu gunohni bilmasdan qilgan bo'lsa istig'for aytsin, eridan rozilik so'rab qo'ysin. Abu Muhammad Hanafi degan birodarimiz: ustoz, hadisni tarjih qilish qanaqa bo'ladi? Misol uchun salafiylar İmam Buxoriy bilan İmam Termiziymi, İmam Abu Davudni hadisi bir joyda kelib qolsa, İmam Buxoriyning rivoyati kuchli deydi. Masalan, namozda ruku va sajdada ketmasdan oldin ikki qo'lni ko'tarishni bu hadisni İmam Buxoriy rivoyat qilgan. Buxoriyning hadisi qolgan hadislarga qaraganda kuchli bo'ladi deydi. Biz Hanafilarda ruku va sajdadan oldin ikki qo'lni ko'tarmaslikni İmam Tahoviy rivoyat qilganlar. Shunda menga aytibdiki, İmam Buxoriyning hadisi turganda boshqasi kuchsizroq bo'ladi deyishmoqda. Ustoz, shu tarjih masalasini soddaroq qilib tushuntirib bersangiz debdilar. Tarjih masalasida avvalam aytganmiz, hadislarda mana bu hadis bundan ko'ra ustunroq, quvvatliroq, kuchliroq degan gap bu nisbiy hisoblanadi. Va buni nisbiy bu nisbatga ko'ra hadis ulamolari, fiqh diroyat ulamolari, rivoyat va diroyat ulamolari usullarni qo'yishgan. Ba'zi ulamolar tarjihning 120 ta usulini aytishgan. 120 ga yaqin usuli bor. Bular ichida payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan bir qancha muddat yurgan sahobaning rivoyati va payg'ambar alayhi salatu vasallam bilan 3 kun 5 kun bo'lgan sahobaning rivoyatini o'rtasida bu rivoyat kuchliroq deyishgan. Sahobalar ichida faqihligi bilan mashhur bo'lgan, ahli fatvo bo'lgan ulamolar bor. Ularning rivoyatlari kuchliroq. Tahajjudga tegishli bayt uyni ichida bo'lgan hodisalar to'g'risida Oyisha onamizning rivoyatlari kuchliroq. Bu qayerda kelishdan qat'i nazar, sahih rivoyat bo'lsa bo'ldi. Keyin Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning namoz haqidagi rivoyatlari boshqalarnikidan kuchliroq. Ba'zi o'rinlarda u ham deydi. Endi yo 97 yo 98-chi etapda İmam Buxoriy va Muslimda qilingan rivoyat o'z o'rniga ko'ra boshqa rivoyatlardan kuchliroq deyiladi. Chunki bularning shartlari kuchliroq sahihlik ma'nosida. Lekin birodarlar,
sunan kitoblarining amalga ko'ra manfaati sahih rivoyatni faqat rivoyatiga e'tibor bergan hadislardan ko'ra manfaatliroq ummatga deydi ulamolar. Nimaga desa? Chunki Imom Termiziy mana bu masalada ahli ilmlar bunga amal qilgan deganlar. Imom Termiziyni alohida istilohlari bor. Hadisni rivoyat qiladilar. Birinchi hadisni, ikkinchi hadisni, uchinchi hadisni rivoyat qilib, uchta hadisni ma'nolari bittasida masalan raful yadayn haqida hadis, ikkinchisida raful yadayn qilinmagani haqida hadisni keltirib, davomida aksar ahli ilmlar bunga amal qilgan. Sahobalardan bo'lgan aksar ahli ilmlar bunga amal qilgan. Yoki amal mana shungadir. Turli xil siyg'alarda bu gaplarni aytganlar. Bu İslom ummatida amalda qaysi amal ya'ni qaysi fiqh kuchliroq ekanligini tarjih qilib ketganlar. Imom Termiziy o'zlarining jomiylari haqida rivoyat qilib aytadilarki, o'zlarining jomiylari haqlarida. To'g'ri, unchida zaiflari bo'lishi mumkin. Ba'zi hadislarni quvvati kuchsiz bo'lishi mumkin. Shunaqa rivoyatlar kelgan bo'lishi mumkin. Lekin Imom Termiziy aytadilarki, İslom ummati amal qilgan gaplarnigina keltirdim deganlar. Rivoyatan zaif bo'lishi mumkin, amal ma'nosida amal qilingan hadislarni keltirdim deganlar. Kimni uyida bu kitob bo'lsa, uni uyida gapirayotgan payg'ambar bor ekan deganlar. Shunaqa ma'noda quvvatli, ya'ni baho berganlar. Demak, u juda keng gap emas. 120 ta usulni ichida bittagina qoida u. Shuncha usuldan keyin keladi. O usullarni tashab turib faqat Buxoriy rivoyati deyish joiz emas. Unga suyanish to'g'ri emas, ya'ni. Raful yadayn masalasi, birodarlar, raful yadaynda ixtilof bor. Boshqa mazhablar sahih rivoyatlarda bir qancha sahobalarni mutawatir darajada kelgan rivoyatlarni olamiz deyishadi. Boshqa mujtahidlar bizning mazhab mujtahidlari raful yadaynni tan oladi, to'g'ri bo'lgan, bor edi bu, lekin mansux bo'lgan deyishgan. Bunga Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anh'un rivoyatini keltirishgan. İmam Tahaviyde ham xuddi shu rivoyatlarni keltirishgan. Raful yadayni imam ya'ni mashhur sahobalardan falonchi pistonchilar qilmagan deyishgan. Keyin sizlarga Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning namozlarini o'qib beraymi degan Abdullah ibn Mas'ud. Ha, o'qib bering deyishganda o'sha o'qib berganlarida raful yadayni boshida qilganlar. Birinchi namozga kirishdi, qolganida qilmaganlar. Shuni dalil qilib, bizni ulamolar nima deydi? Raful yadayn nasx bo'lgan. Masalan deylik, yana shunaqa usul bor. Sahobalar bir rivoyatni qilsa, aytsaki payg'ambar alayhi salatu vasallam raful yadayn qilardilar, ikkita qo'lni ko'tarardilar har rukunni ichida desa, va o'sha sahobaning o'zi amalda rivoyatga amal qilmasa, o'zi raful yadayn qilmasa, qaysi gap quvvatli bo'ladi desa, tarjih qoidalarida sahobaning amali quvvatli bo'ladi deyilgan. Nimaga? Sahoba o'sha amalni nasx bo'lganligini bilgani uchun raful yadayn qilmagan deyiladi. Bizi Hanafilarning usuli bu. Bu usul asosga suyangan. Shaxsan Abu Hanifa rahimahullohning o'zlarining tushunchalari emas bu. Usuli bor. Va mantiqan ilm asosiga suyangan birodarlar. Shuning uchun raful yadayn masalasida bizning mazhab u nasx bo'lgan deyiladi. Nasx bo'lgan. Ibn Abbosdan bo'lsa kerak, sizlar nimaga otning dumiga o'xshab qo'linglarni ko'paytirasizlar? Bunday qilmanglar degan ma'noda rivoyatlar Mushkot masobihda kelgan. Yana boshqa bir rivoyatlarda namozda ortiqcha harakatdan qaytarganlar payg'ambar alayhisalom. Oradagi amallar ortiqcha, shuning uchun keyinchalik nasx bo'lgan, namozning dastlabki ko'rinishida bo'lgan, u keyinchalik bo'lmagan deyishadi. Keyinchalik ham bo'lgan deganlar uni olgan. Shuning uchun birodarlar, biz bunaqa masalalarda tor, kichkinagina mavzuni o'zini ushlab olishlikdan qaytarilganmiz, buni batafsil o'rganishimiz, o'sha asosda masalaga yondashishimiz kerak. Trollarga e'tibor bermanglar, trollarni yomon mazasini qochiryapmiz. E'tibor bermasanglar, bechoralar yizilib ketadi. O'shaning uchun ularga e'tibor bermanglar. Yozsanglar, to'g'risi
kuzatuvchilarni ham bizni ham chalg'itayapsizlar. Yozmanglar bizga xayrixoh bo'lsanglar, ya'ni shaxsimizga emas, dars suhbat manfaatli bo'lishiga xayrixoh bo'lsanglar yozmanglar. Chalg'iyapmiz biz ham ularni. Yozaversin, qo'yaveringlar. Abduhalim Abdujalil Rockefeller deb kimni aytdingiz debdilar? BBC'ni aytdim. BBC Ozodli Amerika ovozi o'zbekcha gapiryapti. Dunyoning nechta tiliga tarjima qilib siyosat yuritadigan axborot vositalariga Rockefellerlar, Rothschildlar pul tikyapgan. O'shaning uchun ularning bolalari deyiladi. Abduhalim Abdujalil bunu bir o'rganib ko'ring. Farruh Anvarovich Yo'ldoshov degan birodarimiz Odam alayhissalom qaysi tilda so'zlashganlar debdilar. Savolga munosabat olarak javob beramiz. Bunday savollarni islom ummatining buguni yoki keyiniga manfaati bormi deb ko'rish kerak. Manfaati bo'lmasa bu savollarga javob bermagan ma'qul deydi ulamolar. Qaysi tilda so'zlashganlarining ahamiyati yo'q. Har qalay inson bir-birini tushunadigan tilda so'zlashilgan. Kimdir undoq deydi, arab tilida deydi, boshqa til keyin tarqagan, Nuh alayhissalom farzandlaridan uchga bo'linib ketgan. Bu gaplarni islom ummatiga manfaati yo'q. Agar manfaati bo'lganda edi, Qur'oni Karim buni tashlab ketmas edi. Manfaati bo'lganda edi, Qur'oni Karimda albatta buni ishorasi bo'lardi. Qachon bu tilga ishora keldi? Qur'oni Karimning arabiy ekanligida keldi. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Shoyat aqlinglarni ishlatsanglar. Bu Qur'on arabiy holda nozil bo'ldi. Arabiyligi bu aql ishlatishimiz uchun bizga manfaati bor. Arab tilini o'rganamiz. Bu Qur'on bizga bekorga buni arabcha ekanligiga urg'u bermayapti deymiz. Arab tilini o'rgansak, dinimizning manbasini o'rgangan bo'lamiz. Buni manfaati bor. Ulamolar shu ma'noda dinimizni bir inson til o'rganmoqchi bo'lsa, ona tilidan tashqari eng birinchi musulmonga vojib bo'lgan til arab tili. Buni o'rganamiz. Lekin Odam alayhissalom qaysi tilda gaplashganlar degan savoldan manfaat yo'q. Masalan, arab tilida gaplashganlar. Manfaat yo'q. Ingliz tilida gaplashganlar. Umuman manfaati yo'q, qizig'i yo'q ya'ni. Shuning uchun bunaqa savollarni o'rni kelgan uchun birodarim, savol berish odobi masalasida to'xtaldim. To'g'ri qabul qilasiz, buni inshaalloh ilm bo'lib qolsin. Jahongir Karim birodarimiz anu mir quruqni gaplarini aytibdilar, ajablanibdilar. Ajablanarli emas. Mir Rahmat o'zini onasini ham fohisha devora oladigan darajadagi bola degan buni. Gapining ma'nosidan shu gap kelib chiqishligini bilib turib, shaxsiy adovatida g'alaba qozonish uchun bu gapni gapirib olgan. O'zbek xalqi degan, O'zbekiston xalqi fohishalar xalqi degan. Fohishalar yurti O'zbekiston degan. O'sha onasi O'zbekistonda yashayapti Mir Rahmatni. Bundan xijolat qilmaydi ular, uyalmaydi. Shaxsiy o'sha bahs maydonida yutsa bo'ldi o'zicha. O'zini onasini fohishalar yurtida yashayapti deyapti. Ya'ni o'zini onasi yashayotgan yurtni fohishalar yurti deyapti. Bu gapni gapirgan odamdan endi boshqa gapni kutaverasiz-da ya'ni bularda unaqangi insoniy xususiyat yo'qoladi bo'lgan. Ular robot odamlar, robot. Amerikada bir qancha muddat yashagan bunaqa odamlarni robotga aylanib qolganligi aniq. Pul topadi, shu pul topishlik uchun dunyoda millatini, yurtini, vatanini kechgan odamlar. Va o'sha kechganligini oldindan qaror qabul qilib qo'yganligi uchun og'ziga kelgan gapni yurti haqida gapiradi. Men haqimda
Menga aytdiki, O'zbekistondan shunday tashqariga chiqsa boraman, bahslashaman dedi menga. Bir paytlar bahslashish masalasida o'sha ahli sunna val jamoa aqidasida, ya'ni ulamolarga, amirlarga qarshi qurol ko'tarish joiz deganda u men aytganman joiz emas deganman. Bosh ko'tarishlik joiz emas, men joiz emas deganman, u joiz degan. Yusuf Muhammad mi degan Misrda yurgan bir bola o'rtaga tushgan o'sha paytda. Va bo'ldi bahs qilamiz. Sen maqolangni yoz, bu kishi yozadi, o'rtada bahs qilamiz deganda qarasa hamma kuzatib turibdi. Shunda orqaga tashaganlar Mir Rahmat akamiz. Mir Rahmat opamiz. Orqaga shunda tashaganlar, guvohlar bor. Yo'q deyishgan, men bahs qilamiz ekanman, uzr ma'zur deyishgan. Tashagan orqaga. O'sha ichida qolib ketgan. O'sha yengilganligini alamini olish uchun O'zbekistondan shunday chiqsin, xohlagan joyiga boraman dedi. Kamol aka bilan Misrga anaqaga bordik, Koreyaga. Jahongir bilasiz. Bordik. Ketayotganimda yozdimmi? Mir Rahmatni o'ziga yozdim. Men chiqyapman Koreyaga dedim. Kel Koreyaga gaplashamiz dedim. Shunaqa deding-ku olding dedim. Desam lichkaga Men deydi, 3 davlatdan boshqasiga chiqolmayman, Interpolda qidiruvdaman, Abror aka, Abror aka jonim deb yozibdi. Men endi sal mubolag'a qilyapman, ya'ni yaliniyapti ya'ni. U yo'q oldin aytaveradi bu odamlarning ichida. Akan qarag'ay mir quruq deb gapiraveradi u. Lekin unaqa rujulati yo'q bu odamlarni. Koreyaga borganda chaqirdim men, kel mana dedim, mana. Chiqdim men O'zbekistondan, qatta gaplashamiz dedi. Yo'q. Amerikadan chiqsa 4tami 3ta davlatga borolar ekan xolos. Qolgan hamma davlat bunga Interpolni qidiruvni bergan. Buni biladi. O'shaning uchun qo'ldan kelgan harakatni qiladi. Mir Rahmat buvi. Buvijon. Uni gapini gap demaymiz ya'ni. Shar'iy nuqtai nazardan e'tibori yo'q odamlar. Abdulloh Munib degan birodarimiz ustoz o'zini Shayx Sodiq Samarqandiy deb atagan inson haqida gapirib bersangiz, u kim o'zi debdilar. Birodarlar, bu haqida gapirdim, o'sha gapni bir eshitib ko'ringlar. Birodarimiz o'sha mazhab masalasi, Ahli Sunna val Jamoaning manhajiga tegishli Hanafi mazhablar masalasi bo'yicha biroz ixtilofli gaplarni qo'zg'ab yurgan edi u kishi, biroz o'rtada bir-birimizga musulmon nasihatini qildik. Inshaalloh ahli ilm islomga ummatga xizmat qilsa, sof ma'noda mazhabni tan olib, shu masalada xizmat qilsa manfaati tegadigan inson. Lekin xudo ko'rsatmasin, islomdan qandaydir maqsadlar yo'lida, salafiylik tushunchalarida foydalanishga harakat qilsalar, u yaxshi emas, ummat uchun, o'zlari uchun ham yaxshilik emas. Uni gapirdik, ha deb so'rayvermaslik kerak. Ya'ni so'ragan birodarimiz balki eshitmagandir. Boshqalarga ham shu masala buni inshaalloh robbil alamin o'z o'rnida ko'rib, o'rganib chiqish ma'qul. Nuruddin Rahmatullayev degan birodarimiz Koreyada go'shtdan muammo yo'q, halol go'sht ko'p debdilar. O'sha so'ragan birodarimiz bilan bir aloqaga chiqib, ularni shu ehtiyojlari, zaruratlariga bir yordam bersanglar, Nuruddin Rahmatullayev inshaalloh yaxshi bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam sahih hadisda aytadilarki, "Innalloha fi auni abdihi ma damal abdu fi auni akhihi" deydilar. Ya'ni bandaning o'z birodari yordamida bo'lishligi Alloh o'sha bandaning yordamida bo'lishligi
sababi deydilar. Ya'ni bir bandaga Alloh taolo har doim yordam berib turadi, modomiki o'sha banda boshqa birodariga yordamchi bo'lib tursa. Ehtiyojlar masalasida bir-birimizdan xabar olib turishimiz kerak. O'zi musofir yurtlarda yurgan musulmonlarimiz bir ma'noda bunga ham e'tiborli bo'lsak yaxshi bo'ladi. Davlatbek Husanov degan birodarimiz, assalomu alaykum domla, Abdulloh domlaning ilmiy ma'ruzalarini tinglab ilm olsak bo'ladimi? Ya'ni sirat, tarbiya, sahobai kiromlar haqidagi mavizalarini. Alloh rozi bo'lsin debdilar. Albatta bo'ladi. Abdulloh domla ahli ilm kishilardan, qo'shni mamlakat, qo'shni davlatda xizmat qilayotgan zotlardan. Alloh subhanahu va taolo ularni qilayotgan harakat, xizmatlarini o'zi manfaatli qilsin. Sirat haqida yaxshi, ya'ni tazkiya beradi ko'pchilik. Men juda ko'p suhbatlarini eshitmaganman, lekin ba'zi fikrlar, ya'ni yaxshi ahli ilmlardan olingan xulosa va u kishining suhbatlarini eshitgan kishilarda muammo tug'ilmayapti. Bu yaxshilik, ya'ni. Ba'zi suhbatlarda, misol uchun o'sha jannat oshiqlari to'g'risidagi hadis rivoyatlarini asl sanadi biroz ishkol bo'lgan. Shu rivoyatlarni noto'g'ri talqin qilish ehtimoli borligi uchun ba'zilar bundan xavotir qildi. Men qo'limdan kelgancha qayerda bo'lsa ham, hattoki o'sha bizda Abdulloh domlaning suhbatlarini eshitganlarga nisbatan salbiy qarash uyg'onishi mumkin bo'lgan o'rinlarda men qo'limdan kelgancha tilim bilan tushuntirdim. Til bilan aytish kerak o'rinlarda tushuntirib aytdim. Yo'q, bu kishida mazhabni inkori yo'q. Faqat o'sha qo'liga qurol olishga shaylangan yoki o'sha Suriya boshqa joylariga chiqib tashkilotlarga qo'shilmoqchi bo'lganlar qo'lga tushib qolsa, birinchi e'tirofi Abdulloh Zufarni eshitamiz va Abdulloh domlani eshitamiz deb yonma-yon zikr qiladi. Bu ko'pchilikni xavotirga solgan. Mana shu. Shuning uchun birodarlar, ushnaqangi masalalarda bu narsalarga ya'ni to'g'ri yondashish kerak. Endi jihod, hijrat, halol harom masalalari yoki umumiy ijtimoiy masalalar bor. Butun ummatning manfaatiga yoki zarariga ishlab ketishi mumkin bo'lgan masalalar. Mana bu masalalarda o'zingiz bilgan ahli ilmlaringiz, sunnatni tan oladigan, mazhabni tan oladigan ulamolarga murojaat qilish kerak. Chunki din disk eshitib, YouTube eshitib hosil qilib bo'lmaydi. Raqoyiqlar, tarix, adab, bunga o'xshagan narsalarda eshitavering yaxshi. Albatta, Abdulloh domla ahli ilmlardan, e'tiborli zotlardan. Buni ya'ni oyni etak bilan yopib bo'lmaydi. Bu zotlar dinga xizmat qilayotgan insonlar. Eng xatarli, eng qiyin vaziyatlarda ham ummatga dinni yetkazishga urinayotgan odamlar. O'shaning uchun ularni e'tiborini olishimiz kerak. Xossatan mazhabni tan olishlari, ya'ni Imom Maturidiy haqlarida, Imom Ash'ariy dek zotlar haqlarida salbiy gap gapirmayotganligi tarix bo'yicha islom ummati qabul qilib kelayotgan manhajda ekanligini bildiradi. Odobi, axloqi, tasavvufi bor deb bilamiz bu insonlarni. O'shaning uchun bularga nisbatan salbiy fikrni bermagan ma'qul. Lekin hali aytganimizdek, ixtilofli masalalar bo'lib qolsa, ulamolaringizdan mazhabni tan oladigan atrofingizda bo'lgan ulamolarning o'zidan muboshoratan borib so'rab oling. Chunki eshitgan gapingizni 2-3 xil ma'nosi bo'lishi mumkin. Chunki lavozimul qavul degan gap bor. Aytilgan gapni asl ma'nosi bor, undan kelib chiqadigan boshqa ma'nolar ham bo'lishi mumkin. O'sha boshqa ma'nolarda xatoga tushib qolishdan saqlanish uchun borib ulamolarning o'zidan masalani oydinlashtirib olish kerak. Shu xavfsizroq bo'ladi.
Abu Nuh degan biroz xotinchalishroq profil kiribdi. O'shanchun e'tibor bermanglar. Shu eri taloq qilsa, kelib bizga sakraydigan xotinlar ko'payib ketdi. Menimcha eri taloq qilgan ularni bechoralar alamidan kimdan alam olishi bilmasdan kirib bizga tashlanishyapti. E'tibor bermanglar, u bechoralar hozir stressda. K nuqta nuqta maxda ya'ni. O'shunaqa vaziyatda bular bularni to'g'ri tushuninglar axir. Dardi bor bu bechoralarning. Oilasida juda katta muammosi bor, o'shani alamini kirib birdan olyapti. Juda e'tibor bermanglar ularga. E'tibor beringizda bersanglar ularni isterikasi kuchayib ketadi. Ayollarda isterika degan narsa bor, u kuchayib ketadi. Kuchaytirmasdan yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'sh, xo'sh deb bularni sekin-sekin chiqarib olish kerak. Akmal Yunusov degan birodarimiz, ustoz savol, Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qabrlari yer yuzida eng aziz va eng ulug' joy deb bilamiz. Biroq payg'ambarimizning qabrlari hatto Allohning arshidan ham azizroq va ulug'roq deb eshitdim. Bu haqida ko'p ulamolar ittifoq va ijmo qilishgan ekan. Siz shu haqida nima deysiz? Men tushuna olmadim. Sizdek aqlli, farosatli, ilmli insonni ustoz deb bilish biz uchun faxr. Alloh sizdan rozi bo'lsin, barchamizdan rozi bo'lsin debdilar. Qabr payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning yotgan joylari yer yuzidagi eng aziz joy deyilishiga sabab u joyda yotgan zotning e'tiborida. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'sha yotgan joylari yer yuzidagi har qanday joydan afzal hisoblanadi. Afzal hisoblanadi. Nabi sallallohu alayhi va sallamning arshdan ham afzal ekanliklari to'g'risida islom ummatining ijmosi bor degan ulamolar bor. O'sha nimaga desa, payg'ambar alayhi salatu va salomni butun dunyoga rahmat qilib yuborilganligi oyati dalil. Ba'zi hadislar bor. To'qima hadis deydi ulamolar, to'qimaligi aniq. Laulaka va ma xalaqtul aflak degan hadis deb aytishadi, to'qima. Ali al-Qori buni mavzuotda zikr qilganlar. Agar siz bo'lmaganingizda falaklarni yaratmasdim degan. To'qima. Lekin ulamolar buni ma'nosi sahih deyishgan. Ba'zilar mana shuning ma'nosi sahih. Qaysi jihatdan ma'nosi sahih desa, payg'ambar alayhi salatu vasallamni butun olamlarga rahmat qilib yuborishlik oyati bunga dalolat qiladi deyishgan. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Sizni faqat va faqat bütün olamlarga rahmat qilib yubordik. O'sha olamlarga arsham kiradi. Bütün olamlarga arsham kiradi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam yaratilishlari. Alloh subhanahu va taoloning yaratish maqsadida boshqalardan ko'ra ustun turadi. Payg'ambar alayhi salatu va salomning maqomlariga hech bitta boshqa maqom yetmaydi. Boshqa maqom yo'q. Payg'ambar alayhi salatu va salom maqom Mahmudga erishadigan zotlar. Boshqada bu maqom yo'q. Shundoq zotning ummatimiz biz. U qabr o'sha ma'noda ustun turadi. Ummatning bu e'tirofi bu. Ahmad Rifoiy rahimahulloh qabrga borganda shuni she'r qilib aytganlar. Butun yerdan afzal, arshdan ham afzal bo'lgan ey qabr sohibi degan ma'noda she'r aytganlar. Dalili bor buni. Ma'nosi bor ya'ni, oyatdan dalillari bor, ya'ni buni tushunsa bo'ladigan vaziyati bor. Hakim Mamadaliyev degan birodarimiz, ustoz parranda go'shtini, ya'ni tovuq go'shtini Rossiyada magazinlarda sotadi. Shularni iste'mol qilish joizmi debdilar. Endi u magazinlarda qanday go'sht sotiladi, so'yilishi qanday, uni bilmaymiz. Har bitta joyning go'shtini aytishlik imkoniyati yo'q bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, go'shtlik mahsulotlar parranda, darranda, qanaqa hayvon bo'lishdan qat'iy nazar baliqdan boshqa so'yilishligida bismillahi allohu akbar so'yilgan nom bilan so'yilgan bo'lsa, u joiz.
Lekin bismillahi Allohu akbar aytilmagan bo'lsa, u nojoiz. Bu narsalarga birodarlar e'tibor qilish kerak. Hali aytdik buni yuqorida musulmonlar yashayotgan joylarda, xosatan ahli fazillar, puldor insonlar bu narsalarni o'ylashlari kerak. Ummatning bu muammosi axir. Yemoq, ichmoq har doim insonga kerak. Bu muammoni musulmonlar hal qilish kerak. Musulmon boylar hal qilish kerak, tijorat qilish kerak buni ham. Tijoriy maqsadi alohida-yu, ummatning dardini o'ylab bu ishga qo'l urish kerak. Ummatning bu muammolarini yechishimiz kerak. Farzi kifoya ya'ni bir kishi bunga urinmasa qolganlar ham gunohkor bo'ladi. Bugun bir birodarimiz so'rayapti. Avvalam bir ikkita odamlar so'radi. Nike kiyimlari to'g'risida bir joyda kiysa bo'ladi, bir joyda bo'lmaydi deb har xil gaplarni gapirishyapti. Nima qilaylik? Deyishyapti. Mana shu masalalarda musulmonlar o'zlari brend chiqarish kerak. O'zimiz Nike'ning sifatida brend kiyimlarni chiqarishimiz kerak. Masalan, tasmim. Tasnim misol uchun. Yoki tasmim birodarimizni do'koni. Shu ahli fazillar shu brend bilan kiyimlar chiqarsin, o'zlari ishlab chiqarsin. Doim iste'molchi borib sotib olib kelib sotaverishlik tijoriy ma'noda ma'qul, lekin o'zimiz shunaqa brendlarni yasashimiz kerak. Dunyo maydoniga olib chiqishimiz kerak. Bizda qobiliyatli insonlar bor. Masalan, KFC brendi butun dunyoni egallab bizga ham kirib kelyapti. Nimaga biz buni yarata olmaymiz? Chunki bizda uzoqni ko'zlash, da'vo odami bo'lish, islom din, ya'ni sahobalar o'ylagandek o'ylash. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bergan tarbiya bilan dunyoga nazar solish biroz oqsadi. Shuning uchun bu masalalarda biz doim tayyor narsaga o'rganib qoldik. Ba'zi odamlarning puli bor, yetarli puli bor, ba'zi insonlarda ideya bor. Bular bir-biri bilan kelishmayapti. Puli bor bu odam ideya bor odamga pulni bersa, puli bor odam ideyasi bor odamga pulni bersa, ideyasi bor odam puli bor odamni uxlatib qo'yibdi ba'zida. KFC bor deyaptilar. KFC ham zo'r. Shularni brend qilish kerak, butun dunyoga olib chiqish kerak. Dunyo KFC bilan KFCni yonma-yon qo'ysa, KFC bizni musulmonlarniki bunga murojaat qilish kerak. Da'vo odami bo'lishimiz kerak. Men KFC'ga kirib hali yeb ko'rganim yo'q, lekin Look brendini bugungi kunda hozir O'zbekistonda haqiqiy ma'noda kelajagi porloq brend deb bilaman men. Musulmon bolalar qilyapti shu ishni. Sifatni KFC'dan kam emas uni gap, ya'ni bu mahsulotlari. Faqat bunga odamlar shu dunyoni ko'rgan qancha birodarlarimiz bor. Shuni olib chiqishimiz kerak. Biz bu brendlarni qilishimiz kerak. O'zimiz brend chiqarmaguncha Nike ni kiysak bo'ladimi, yo'qmi deb o'tib ketamiz. Nike zafar, g'alaba xudosining nomi ekan tarixda, Rimda shunaqa nom bor ekan. Bugun u g'alaba xudosi degan emblema xolos. Uni sport kiyimi deb biladi odamlar. Diniy masala bo'lsa, diniy masala dini simvol bo'lsa kiyib bo'lmaydi. Lekin sport kiyimi bu. Buni sport kiyimi ekanligida bugun hamma uni sport kiyimi, g'alaba kiyimi demaydi desa, kiysa bo'laveradi. Masala shu. Shu xuddi shu singari birodarlar, tovuq masalalarida Rossiyadagi tovuqlarni ham halol deb yozib qo'ygani kifoya emas. Chunki bugun halol degan yozuvni tijorat uchun yozyapti odamlar. Uni surishtirish kerak. Ahli fazillar, ahli puldor odamlar da'vo odami bo'lish kerak. Din uchun, kelajak ummat uchun haqiqiy bir brendni yaratib, yasab ummatga taqdim qilish kerak. Vazifamiz axir birodarlar. Vazifamiz. Biz o'tish davrining odamlarimiz. O'tish davri. Hamma narsaga qo'lini urib ko'ryapti. Lekin saragi sarak, puchagi puchakka chiqqandan keyin mutaxassislar o'z sohasini egallaydi. O'sha soha butun dunyoga tarqata olishimiz kerak. 2 milliard musulmon bor birodarlar yer yuzida. 2 milliard musulmon faqat KFC yeyishga majbur emas.
Fakat Nike kiyişke mecbur mez. 2 milyar Müslümanın özümüzünü, kiyimlerimizini giydirişimiz mümkün akır. Bunun için ne kadar iş gerek? Kıyınçiliklerine sabır kılıp, biraderlik rıştalarını bağlayıp, ortaya Allah'ını güvah kılıp, kliyetken işimizi şeriat asası da kılıp, devam etişimiz gerek. 3-4 son pulli kurganda en yakın biraderiyizini, Allah için dostum degen diyem satı yaptı hadır. Ötüş davrının adamları. Hayatımızı koruyabımız. Bu miydi bu? Şunun için biraderler, buna kan arsalarda, albatta savol so'rab, ehtiyoj sifatida so'ralyapti, lekin masalani bu tomoniga ham e'tibor beraylik. Hech yo'q buni tushunaylik, shu masala borligini. O'g'illarimiz, qizlarimiz, farzandlarimiz, aka-ukalarimizga buni tushuntiraylik. Mol go'shti ham shu. Bismillahi Alloh akbar bilan so'yilmagan bo'lsa xatar u, yebilmaydi. Harom. Bu narsalarga demak, tushunchani tarqatsak, inshaalloh bu da'vo insonlari o'rtaga chiqadi. Bor. Ko'rganmiz ahli fazillarni, haqiqiy da'vo odamlarini. Bu masalalarga bu chertchavadan ham qarashimiz kerak. Abduazim Xudoybergenov. Savol, adabsizroq bo'lsa uzr. Sizni qandaydir joyda ishlaydi, quloq deyishadi. Shunga qanday qaraysiz? Va nima uchun bunday gaplar kelib chiqqan? Onlayn eshitib turaman, urushib, talashib, haqoratlashib qolasiz. G'alati emasmi? 3-4 ta savol bo'lib ketibdi. Adabsizroq savol, bu uzrni qabul qilmaymiz, sababi adabsiz bilinib turgan savol. Ikkinchidan kulak degan masala. Kimga kulak bo'lishi mumkin? Ya'ni men maydonda chiqib turib bu masalalarda odamlarni nom-nom olib olib kimgadir borib sotaman? Kulak deganda nimani nazarda tutishyapti? Kulak bir kishini kulak deyishlik bu agar musulmonlarga xiyonat qiladi bu. Musulmonlarga xiyonat, iymonga qarshi odam, munofiq odam düşmanlarga borib musulmonlarni sotib ularga zarar keltiradi desa kufr nisbati bu. Bunga dalil kerak. Agar bu quloqlik masalasida bunaqa masala menda bo'lsa, buni darrov ogohlantirish kerak, o'zim ham tavba qilishim kerak bundan. Dalil kerak ya'ni. Bir kishi bir kishini quloq desa, u quloq bo'lib qolavermaydi. Va bir kishi bir kishini quloq deyishligi yangi masala emas bu. Yangi masala emas, ya'ni hozir bugun kelib chiqqan masala emas. Qur'oni Karim ajoyib istiloh bilan Qur'onda alohida zikr kelgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni ham innahu uzun deyishgan. U quloq deyishgan. Qiziqligida men o'zimni payg'ambar alayhi salatu vasallamga tenglamayman, lekin mana bunga o'xshagan gaplar chiqsa, Allohga hamd aytamanki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshitgan haqoratni eshityapmiz. Demak, bir ma'noda yo'limiz to'g'ri ekan. Asos dalil so'rasak, dalil yo'q. Hech qachon dalil keltirisha olmaydi. Ya'ni ular istilohda ishlatayotgan xiyonat ma'nosiga keltirisha olmaydi. Nimaga bunday deyishadi? Qanday qaraysiz degani asosan aytayotgan odamlarga qarang, trollar bo'ladi. Troll kimligi ma'lum emas. Ular bir ma'noda bu bilan o'zlarini hali yuqorida aytganimizdek shaxsiy g'araz manfaatlarini, adovatlarini qondirish uchun bu gapni gapirishadi. O'zlarining tushunchalaridan kelib chiqib gapirishadi. Va o'zlari tushungan tushuncha doirasida gapirishadi. Avval aytib berganman Stalin bilan Beriya masalasini. Anekdot bor shunaqa. Jukov Stalinni oldidan chiqib ketayotganda tashqariga chiqib yaramas qo'ng'iz mo'ylov kalamush deb kalamush mo'ylov deb chiqib ketibdi. Chiqib ketsa Beriya eshitib turgan ekan uni. G'izillab Stalinning oldiga kirib Jukov qodir sizni kalamush mo'ylov deb ketdi. Haqorat qilib ketdi sizni debdi. Chaqirlaring Jukovni qayta olib kelishibdi.
Kirsa Jukfi qarab o'rtoq Jukov. Hozir meni oldimdan chiqqanda hay yaramas kalamush mo'ylov dedingizmi debdi. Desa xuddi shunday o'rtoq Stalin debdi Jukov. Xo'p kalamush mo'ylov deganda kimni nazarda tutdingiz desa albatta Gitlerni da debdi. Desa shunda Stalin beriga qarab sen ablah yaramas kimni nazarda tutding kalamush mo'ylov deganda dermiş. Bu anekdot bir qiziq anekdot bu. Lekin lavozimul qavul odamlar o'zlarining o'sha gapni tarqatayotganlar quloqlik uchun tayyor odamlar. Men quloqlikka tayyorman deydi, uni hech kim quloq ham qilmaydi. Nimaga? Quloqlikka ham yaramaydi ular. O'shani alamidan boshqalarni bu quloq bo'lsa kerak, bu quloq bo'lsa kerak deb yuradi. O'zini orzusi ularni. Saroy mullasi deydi-yu, saroyga borgisi kelganlar o'shalar aslida o'zi, tagi. Masalan bizga saroyni qizig'i yo'q. Biz hali saroy emas, umuman hech narsa bo'lmagan taqdirda ham harakatimizni qilib, qo'limizdan kelgan harakatni qilib yurgan odammiz. Biz hozir ham saroyda emasmiz. Bundan keyin ham saroyga bormaymiz. Lekin o'sha saroyni orzu qilganlar troll bo'lib olib, Ummu Zakariya qurib yozib olib, o'zining nomini kirib olib, saroy mullasi boshqa deb o'tiradi. Nimaga orzusi, o'zini orzusini tashqariga mashinaqa qilib chiqarishga harakat qiladi. Buni psixologiyada nima deyiladi? Inkor teoriyasi, inkor emas, reaksiya teoriyasi deydi. Qanaqa bo'ladi u? Masalan, birodarlar, qo'rqqan odam qo'rqitsangiz baqirib yuboradi. Mana shu reaksiya shu. Qarshidan kelayotgan narsaga psixologik reaksiya. Qo'rqoq odam o'zi baqirmaslik kerak. Qo'rqoq odam jim deyish kerak, to'g'rimi? Psixologiyada o'sha qo'rqoq odamning orzusi qo'rqmaslik. O'shani baqirib reaksiya berib yuboradi. Bular ham shu. Bizni quloq deyotganlar 80% o'zlari quloq. Ya'ni o'zlari da'vo qilayotgan quloqlar ular. Tayyormiz biz. 20% rost mana quloqlar. Rasmiy quloqlar bo'ladi. Endi kimlar bilan tortishib turasiz deganingiz, buni ko'p aytganmiz. Abdulazim Xudoyberganov bizni aqidamizga, hanafilarimizga, ulamolarimizga har turli gaplarni gapirmagunlaricha biz indamayapmiz. Islom tarixidan suhbatlar qildik. Fiqhdan suhbatlar qildik. Moliyaviy muomalalardan suhbatlar qildik. Aqidadan suhbatlar qildik. Mazhablardan suhbatlar qildik. Bu minnat ma'nosida emas, mutlaq bo'layotgan hodisalarni nuqsonimiz, kamchiligimiz bor, lekin bu suhbatlarni qildik. Indaganimiz yo'q hech kimga. Lekin bizni suhbatlarimizni ichidan kesib olib, boshqaga aytgan gapimizni yoki ahli sunna val jamoaning asoslariga dalilsiz hujum qilayotganlarga qarasak hech kim indamayapti. Indamasak haddidan oshishyapti. Majbur bo'lyapmiz buni muomalatul misl masalasida javob qaytarishga. Buni siz urush deb atashingiz mumkin, biz raddiya deb atashimiz mumkin, boshqa kimdir ilm deb atashi mumkin. Shuning uchun bu atashlik insonni o'zini tabiatiga bog'liq. Davlatbek Husanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Namoz 3 vaqtda o'qish joiz emas deyshadi. Qazo namozi bundan xolimi? Ya'ni asrni qazo qilsak, quyosh botayotganda ham o'qisak bo'ladimi? Quyosh tikkaga kelganda, chiqayotganda, botayotganda qazo namozlari ham o'qib bo'lmaydi. Mutlaq namoz o'qib bo'lmaydi. Illa asri yawmihi kelgan. Muxtasar buqoyada buni hadisi ham bor. Illa faqat o'sha kunning asr namozini o'qisa bo'ladi. Bugunni asrni qazo qilib qo'yibsiz, qarasangiz quyosh yarmi botdi. Bir rakat topib olsangiz, quyosh botguncha ham namozingiz namoz bo'ladi, asrni oxirgacha o'qib olaverasiz. Buni fiqhga kirishmayapman, bunda ham ixtilof qilayotganlar bor. Bomdodda bizni hanafilar buni olmagan, imkon kelsa buni ham javobini keltirib aytamiz.
Abdurrahman Abdullah oğlu degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla, ilmingiz ziyoda bo'lsin. Nimaga Makka Madinada raf'ul yadayn o'qishadi? Mansux bo'lgan bo'lsa, mansux bo'lganligini bizni mazhab olgan. Boshqa mazhablar mansux emas degan. O'shaning uchun boshqa mazhabdagilar raf'ul yadayn bilan o'qiydi. Bizni mazhabga bu ma'noda ta'na ham qilishgan. Imom Buxoriy rahimahulloh aynan raf'ul yadayn fi ssalat degan kitob ham yozganlar. Bu hadislerinin sahihliğini elhamdülillah kollab kuvvetleş için. Bu endi bizim Hanefilerge tane demeyimiz Abu Hani yani İmam Buhari'nin fikhlerini. İmam Buhari müştehid insan bu geldiler. Hadis bağırsa da o kişi bir iştihatke irgeçlikke başka mezheplerge irgeçlikke mecbur bu megen zat. Özlerini müştehid mutlak sıfatı da kabul kıladı ümmet. Raf'ul yedeyn meselesi de o kişinin mezhepleri İmam Şafii'nin mezheplerige müşterek, uygun bugün bu meselede. Şunun için onlarını biz o rafliyedeyn kliyetkenlerini tanık mıyız? Yani uşa diyarlarda. Biz ne yurtlarda kılsa eytemiz ki bu meselenin biraderler bu cöyde kurtarsanız ıhtılaf çıkıyordu. Rafliyedeyn namazlı sünnetlerden ıhtılaf bulsa bu birlik vacip hesaplanadı. Bu şenge bu vacipini ders kit kızmaslık için raful yedeyin kımayı koyu vurayım bizde deli ham bar deyimiz bu bilen nergi meselelerini çarkıştırmaslık gerek. Bizde bunu kılıçlık ıhtılaf opkeledi, cencelge opkeledi bundan saklanış için bar Hanefi mezhebinin fatvasıge iştihadıge irgeçsek bol uğradı. Abdullah Fatihiddinov degan birodarimiz. Birodarlar shuni inshaalloh oxirgi savol deylik. Assalomu alaykum ustoz. Anfal surasi 72-chi oyati tafsirini aytib bersangiz, ochiqroq yondashib, islom mohiyat va talqin ko'rsatuvida juda qisqa bo'ldi. Payg'ambar alayhi salot va salom kofirlar bilan ahdnomalari qanday bo'lgan? Debdilar. Bu masala biroz uzunroq masala edi. Mavzuunu sal qisqartirdik. Keyin ko'p gaplarimizni 1 soat, 1 soat 12 minut, 15 minut bo'lib ketyapti ko'rsatuv. Oxirgi ko'rsatamiz 1 soat 35 minut bo'lib ketdi. Bilmaymiz endi buni qo'yishadimi yo'qmi. Televideniyada bunaqa 1 soatlik ko'rsatuv qo'yishmas ekan odatda. Biziki, ya'ni o'tyapti, qo'yishyapti, ya'ni odamlar qabul qilyapti. O'sha ko'rsatuv qo'yilsa, reyting oshyapti ko'rsatuvni. Ko'pchilik ko'ryapti, ya'ni batafsilroq to'xtagan joylarimizni ham ba'zan olishga majbur bo'lyapmiz xulosani berishlik uchun. Endi niyatlarimiz bor, televideniyada ham jonli muloqotlar qilishni taklifini qilib kelyapmiz. Duo qilib turinglar, Alloh taolo nasib qilsa, bularni ham bu kunlarga ham kelarmiz inshaalloh. O'sha Anfal surasining 72-chi oyatida, ya'ni qo'llariga qurol olgan birodarlar o Suriye'de, İdlib'de oturuşuptu bazıları hazır. Cihat meydanları çakır yapken de adamlarını ayçi yaptı ki Allah Teala Kur'an'da Müslümanlar başka Müslümanlardan yardım sorasa onlara yardım veriş Müslümanlara vacip degen deyiş yaptı. Hadi şunu ayette okuyduk o zaman. وَإِنِنْتَنْصُرُوهُ Biraz vaktilerini alalımız. Ayette aç olay. Anfal surası o'sha jihatlar to'g'risida islom ummatining jihatdan tushgan narsalarning taqsimi to'g'risidagi gaplar haqida ketadi. Ba'zi ulamolar anfalni tavba bilan bitta deyishadi.
Anfalda ikin Tavba surası başlanadı. Bismillahsız başlanadı. Demek ki çünkü Anfalın devamı diğerlerin var. Uşan için. Ayet kelime yukarıdan keledi ve bir cayge, yani ayetin ahir rağıda Allah Teala dedi ki, Audu bilek neşeytan racim. Ve in istansurukum fid dini fe aleykumun nasr deydi. Ayet kane. Yukarıda innellezine amenu ve haceru ve cahadu bi emvalihim ve enfusihim fi sabilillahi vellezine avav ve nasaru ulaike ba'duhum evliya'u ba'd. والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا هجرت قلغانلار الله yolda yani jihad qilganlar haqida oyatlar kelib mana bu joyni olib gapirishyapti birodarlar qo'llariga qurol olganlar orqalariga saf terib olganlar maskalarini kiyib olishgan bir kishi birodarimiz gapiryapti aytayaptilarki ey birodarlar jihadga kelinglar va davomida Alloh taolo aytgan Ve in istansurukum fid dini agar sizlerden din yolunda yordam soralsa, yordam soralsa fa aleykumun nasr sizlerinin zimmeylerge, boynilerge, ularge yordam biriş vacibi tüşedi deyipti. Ayet. Karasengiz ayetten delil keltiriyipti. Karasengiz ular cihatta. Yani özleri cihat demlamla yipti. O cihat mı, cihatmaz mı hala? O düşman talep agarları kim ular? Ular hala anıkmaz. Lekin oturup menge yordam berişin kerek. Nime ge deseyiz? Ve in istansurukum fid dini fa aleykumun nasr. Zimmeylerge yordam beriş çöyde degen ayet turup de yetmişke anfal deyipti. Lekin ayeti davamını okusayız nime? İlla ala kavmin beynekum ve beynehum mithaq dedi. İlla istisna bo'ladi. İstisna illa kelimesi o'zidan oldingi buyruqni kesadi. Oldin falan ishni qiling desa illa kelsa keyingisi qilmang bo'ladi. La ilaha hech qanday iloh yo'q, illa Alloh bor. Faqat magaram Alloh bor degani. Tepadagi la ni kesadi. Tepada va in istansurukum fid dini Agar sizlardan din yo'lida yordam so'ralsa, fa alaykumun nasr sizlarga yordam vojib bo'ladi deb illa kelsa qachon vojib bo'lmaydi. Bu yog'ini o'qishmayapti. Davomida Alloh taolo illa deyapti. Illani o'qimasak bo'lmaydi-ki, la ilaha desak bo'ladimi? Iymon keltirgan bo'lamizmi? Oyatni o'qiganda illosi bo'lsa, o'qimasdan uni ma'no aytish mumkin emas mutlaqo. Ulamalar bunu mutlaka qaytaradi. İllada to'xtashlik vaqfni ham makruh deydi ba'zilar. Qo'shib o'qish kerak buni. Illodan keyin gapni qarang. Alloh taolay aytayaptiki, illa ala qaumin. Lekin bir jamoatga qarshi musulmon jamoaga yordam berib bo'lmaydi degan. Bir qavmga qarshi yordam bera olmaysiz. U qavm kim desa, baynakum va baynahum mithaq. Siz musulmonlar bilan o'sha qavmning o'rtasida misoq bor, shartnoma bor, diplomatik aloqa bor, o'rtada imzo bor degani. Wallohu bima ta'maluna basir. Alloh taolo qilib turgan ishingizni ko'rib turuvchi zot. Farazan deylik, ularga yordam beradigan bo'lsak, kimga qarshi yordam beramiz? Suriyaning davlatiga qarshi yordam berishimiz kerakmi bularga? Savol. Ha deydi ular, Suriya undog'idi, nimaga? Suriye devletine demek ki Alevi, ulan kafir değişik urunuşu yaptı. Uşa misakını imzadan çürüş için. Ortada şartnama var biraderler. Şartnamanı bütün dünya Müslümanları tüzgen bunu. Üçte tötte adam cemaat tüzüp, cihat ve ketibe deyip nam koyuvalıp, özlerce biz cihat kılıyepimiz deyip, bütün başlı devletinin çekerelerini buzup kırıp, Ve sizge aitse ki bizge yordam beringler Allah uçun dese, ayetin davamını okuyun deyimiz biz. Ayetin davamı da, illa ala kavmin, beynekum ve beynehum mithaq. Ortada şartnama var adamlarga, ortada şartnama var kavimlerge karşı yordam berib olmaydı. Unday bolsa düşmellik tugamaydı biraderler.
Undaki to'rttasi yana jamoat tuzadi, menga yordam berishinglar kerak deydi, boshqa bitta davlatga hujum qiladi. Ortada shartnoma turibdi. O'sha 3-chi seriyada telefon qilgan bola aytayaptiki, aytdim shuni. Ortada shartnoma bor, qanaqasiga shartnomani buzyapsizlar sizlar? Musulmonlar o'rtasida shartnoma bor. Nimaga buzyapsizlar desak, ular kofirku, shartnomaga qarab o'tiramizmi deyapti. Ha, qarab o'tirasiz dedi. Dalili var bunu. Karab oturuşka dalil var. Kayırda dalil? Hudaybiye'de. Abu Cendel hadisesi yukarıda ettik. Avvalam etkenimiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 10 ta bantten ibaret şartnameni Hudaybiye'de müşrikler bilen imzala gelmeler. Uşa şartlarının içi de bittesi eğer müşriklerden kimdir? Müslüman bulup Müslümanlarga kaçıp kilse Müslümanlar onu üşleb, müşriklerge kayıtıp birişedi. Müslümanlardan kimdir kafir bulup ularge kitse, ular kayıtıp birmeydi. Şart mı karay? Bu şartke imzanı koygen zahatları Abu Cendel zancırlarını sudrap kip kaladı. Suhail ibn Amr'nin oğlu. Suhail ibn Amr radiyallahu anhu Müslüman bu mesdan aldın şartnamede. Peygamber aleyhissalatu vesselam bilen bu narsaga imzalaştı. İmza koygan zahatı Abu Cendel yetip geldi. Suhail aytti ki endi şartnamaga amal kılışını Abu Cendel'den başlayımız dedi. Yani Müslüman bulup kaçıp geldi. Şartnamada kayıtı veriş gerek. Şunda Abu Cendel, ey Müslümanlar, ben azaptan, zulümden kaçıp geldim. Ben Müslüman buldum. Asrap kalinler degende Peygamber aleyhisselam, ey Abu Cendel sabır kıl dediler. Ben şartnamaya imza çektim. Şartnamanı buzar mıyım ben dediler. Şartnamanı buzar mıyım ben dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şartnamanı buzmayım ben deyiptiler. Ey sıvarçık sen ne ki buzu yapsan dedim. Üçüncü sıvarçık ki bu. Bu maliyar benimce. Sıvarçık o aldınız. Bunusu maliyar. Ne ki buzu yapsan desem. Yo menge deydi falanca aitken. Fıstancı aitken deydi. Bu falancı fıstancısı kim tanımaydı? Hiç kim tanımaydı onu. Uşanı fatvası buradan ketiyemdi. Lekin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudaybiye'de müşrikler bilen misak tüzdüler. Bu misakka karşı hiç kim işinerse kımagen. Hiç kim hiç kaçan büzmegen. Büzüşkü urungellerini Peygamber aleyhissalatu vesselam tohtatkenler. Hadrat-ı Umar aitkenler. Ey Allah'ın Resulü. Hakmız biz. Nima ki bulaga ergashamiz? Yo'q, menga Alloh buyurdi deganlar. Va Alloh taolo mana shu misoqqa amal qilgani uchun islom ummatiga 13 yil mobaynida islomga kirganlardan ko'ra ming chandon ortiq musulmonlarni islomga kirishiga sabab bo'lgan. Sulhni orqasidan islom ochilib ketgan. Alloh taolo inna fatahna laka fatham mubina oyatini sura nozil qilgan. Sizga ochiq oydin nusrat berdik, fatih berdik degan oyatni. Islomga biz birodarlar ilmiy asosda amal qilishimiz kerak. BBC o'zbek aytibdi, o'rtada urush bo'lyapti-ku, sulh qoladimi deyapti. Biz sulhni buzmasligimiz kerak urush bo'lgan taqdirda ham, musulmonlar. BBC o'zbek, Rockefellerning nabirasi. Siz bu nomni qo'yib olib, bu shariatga aralashmang. Bu işini buzganlar o'sha buzgan ishiga tavba qilmasdan davom ettirishyapti hozir. Urush bo'lyapti-ku endi deyishyapti. Yo'q. Sizlar tavba qilishinglar kerak. Bu shartnomani buzgansizlar. Anfal surasining davomida illa ala qaumin baynakum va baynahum mitaq. Bu oyatni nima qilamiz unda? Nima qilamiz? Bu oyatga amal qilmaymizmi endi? To'xtadim endi. Faqat yordam ber desa, qo'liga qurol olgan bo'lsa, maska taqib soqol qo'ygan bo'lsa bo'ldimi? Ushularga yordam berishimiz vojib bo'lib qolaveradimi? Ular kim ular? Islom ummatining liderlarimi bular? Biz eyvalloh aytamiz birodarlar, jihad ulug' ish, shahidlik ulug' maqom. Bu ish albatta islom ummatining orzusi. Peygamber aleyhissalatu vesselam her bir Müslümanın cihat kılıçligi, her bir Müslümanın şehitlikini, arzu kılıçligini targıp kıgerler. Astaydıl sorenler şehitlik ne digerler.
uyda yotgan joyingizda Alloh nasib qiladi shahidlikni. Astoydil niyatingiz xolis bo'lsa, gap yo'q bunga. Lekin birodarlar, shahidlik shariatga muvofiq bo'lish kerak. Shahidlik shariatga muvofiq bo'lish kerak. Shariat qonun qoidasiga muvofiq bo'lmasa, o'zini o'zi shahidman degani bilan shahid bo'lmaydi. Niyatni o'zi kifoya emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda i'malu fasayarallohu amalakum va rasuluhu val mu'minun deganlar. I'malu amal qilinglar. Alloh amalinglarni ko'rib turibdi. Alloh ko'rib turgani nima u? Oyati karimaga muvofiq bo'lish kerak. Va rasuluhu ko'rib turibdi. Allohning rasuligining sunnatiga ham amal qilgan bo'lishimiz kerak. Val mu'minun birodarlar. Mu'minlar ham ko'rib turibdi amallaringizni. Shariatga muvofiq bo'lmasa, niyatingiz sizni qutqarmaydi. Yaxshi niyat bilan aroq ichsa bo'lmaydi, ya'ni. Yaxshi niyatga ko'ra aroq ham ichmaslik kerak. Chiroyli niyat bilan cherkovga kirib, Iso Allohning o'g'li demaslik kerak. Shariatga muvofiq bo'lish kerak amal. Va mu'minlarning haqqini toftamaslik kerak. O'zi malyar, o'zi suvarchik İslom ummatining jihod haqidagi gaplarini gapirib, kelinglar jihod qilamiz deyishga mutlaqo haqqi yo'q. Haqqi yo'q bunga, birodarlar. Bu hazil gap emas bu. Bu gapni İslom ummatining ulamolari, bu gapni İslom ummatining peshvolari fatvo beradi, aytadi. Rusiya Afg'onistonga kirib kelganda butun dunyo ulamolari jihodni e'lon qilishgan. Yapıyor, cihat bo'lgan o'shanda. SSRga qarshi turgan mujohidlarimiz. Lekin Suriyaga biz musulmonlar borib urushimiz kerakmi? Suriya musulmon xalqlari. Musulmonlar Suriyadagi musulmon aholini, oilani uyiga bostirib, uni chiqarib olib, uyiga kirib olishdi. Ha, jihat bu. Ha, bu g'animat deb. Qayerda borga bu gap, birodar? Qayerda bor? Oyatni ko'ryapsiz. Va in istansurukum fa alaykumun nasr deb to'xtatyapti. Oyatni davomida illa ala qawmin baynakum va baynahum mithaq. Illodan keyingini o'qishimiz kerak-ku. Illodan keyingini o'qimasak la ilaha bilan iymon sobit bo'lmaydi. Illalloh kerak, illodan keyingi eshitishimiz kerak uni. Mana bu mavzu yedi, biraz kısqaraq bo'lgan ekan, mana hozir buni sal batafsilroq to'xtaldik. Endi birodarlar, u misoq to'g'risida, ahdlashuv, va'dalashuv, unga xiyonat qilish to'g'risida bir qancha sahih hadislar bor. Ahdlashuvni buzgan odam jannatning hidini hidamaydi degan hadis bor. Hadislar bor, bularni ham gapirgan edik, sig'mani olib tashadik. Ahdlashuvni o'ziga qancha vaqt ajratsa bo'ladi. Ahd birod, ahdnoma, bu ahdnoma birodarlar. Butun dunyo musulmonlari quldorlikni to'xtatilganiga imzo chekkan. Hozir quldorlik yo'q. Bir ozod odamni ushlab qul qilib bo'lmaydi. Bir ayolni ushlab cho'ri qilib bo'lmaydi. Nima bo'lishdan qat'i nazar. Bu shartnomalarni buzib borib bitta qishloqni bosib olishib, ayollarini cho'ri qilib olishib, bozor qilishib sotishdi. Cho'ri deb sotishdi. Qizlarni, ayollarni. Ya'ni bu jihod nomi bilan. Islom simmatida, islom ko'rinishida qo'llariga qurol olib butun dunyoga rolik qilib tarqatishdi. Bundan nima maqsad ko'zlangan? Ya'ni siyonist tashkilotlari dinimizni bizdan yaxshi bilishligini ko'ring bu yerda. Ular bilib turib bu ishlarni qilishyapti. Shu ishlarni qo'zg'atib butun dunyoga message, xabar jo'natishyapti. Butun dunyoga xabar jo'natishyapti. Nima? Islom mana shunaqangi din. Ko'zingizni ochinglar, mabodo musulmon bo'lsanglar, xotin-bola chaqaringlar, nima shunaqa musulmonchiligini qabul qilsanglar, biz shunaqa qotillarmiz biz. Biz shunaqa zolim xalqmiz. Birovning ayollarini ushlab cho'ri qilishlik bizda bor. Dalilimiz falon piston degan message bu. Islomdan sovutish.
Yaponiyalik jurnalistning boshini olib butun dunyoga ko'rsatishyapti. Shuni islom deb qabul qilayotganlar bor. Orqasida bu o'yin bo'lishlik ehtimoli juda ko'p. O'tgan safar aytdik biz. Makkayning telefoniga kirishgan u joyda o'sha hodisalar rolik qilib tarqatilgan studiyada. O'sha rolik orqali butun Suriya, Iroq bombardimonga uchradi. Musulmonlar zarar ko'rdi. Bu xunuk birodarlar. Islom bunday demas. Islom bunday demas. Ko'rgan zahoti kofir buni o'ldir deydigan demas. Quddusni fath qilinganda birinchi fath Hazrat Umar radhiyallohu anhu o'zlari borganlar Quddusning cherkovlarini, o'sha Quddusning ichida 200 ga yaqin ma'bad bor. Quddus alohida bir Masjidul Aqso alohida bo'lgi. O'sha joyda hamma nasroniylarga tegishli ma'batlarni ko'z oyoqda yurib ziyorat qilganlar, ya'ni ziyorat savob ma'nosida emas, aylanganlar. Cherkov rohiblari o'zlari aylantirishgan. Birortasiga tegmaganlar. Kalitlarini qo'llariga berib ibodatingni qilavur deganlar. Asr namozini o'qib cherkovni hovlisida qog'ozga yozib berganlar, qog'ozgami o'sha u paytda qog'oz yo'q, bir taxta kachkanmi nimagadir yozib berganlar. Bu joyda Umar falon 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 sanada namoz o'qidi, bundan keyin birorta musulmonga bu joyda namoz o'qish joiz emas deb yozib rohibni qo'liga berganlar. Buni olib qo'y, kelajakda birorta musulmon kelib seni ibodatingga xalaqit qilmasin. Umar o'qigan joyda asr o'qiyman deb deganlar. Umardan yaxshi biladimi shular dinni? Maqsadli bir odamlar. Bunga ergashayotgan bechora svarchiklarimiz, bechora maliyarlarimiz qurbon bo'lyapti, boshqa gap yo'q. Bir xil qolipi odamlari. Ularga shu tushuntirib qo'yilgan. Faqat jihod qilishimiz kerak, faqat odam o'ldirishimiz kerak tushuncha. Jihod odam o'ldirish emas. Buni tushunish uchun birodarlar sof buloqdan suv ichish kerak. Sof ilmni o'zidan o'rganishimiz kerak. Subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته